أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه ما يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد arof surasining bir yuz oltmish yettinchi oyatida olloh aytadirobbingiz ilon berdi ular yahudiylar ustiga qiyomat kuniga qadar ularga yomon azobni torttiradiganlarni jo'nataverishligini va nuh surasining o'n ikkinchi oyatida va u zot sizlarga mollar va bolalar bilan madad beradi deydi yana fusiyat surasining qirq oltinchi oyatida kim solih amal qilsa o'zi uchun kim yomonlik qilsa ham ziyoni o'ziga deydi va yana anfol surasining o'n to'qqizinchi oyatida vaintaudu naud va agar sizlar qaytsanglar biz ham qaytamiz deydi va baqara surasining bir yuz sakson beshinchi oyatida nasi huda qur'on insonlarga hidoyatdir va hidoyat va furqondan iborat bayonotdir deydi kaf surasining 2 oyatida ushbu qur'on Alloh tomonidan kelgan qattiq azobdan ogohlantiradigan kitobdir va solih amal qiladigan mu'minlarga esa ajri hasanot borligini bashorat beradigan kitobdir deydi yana yunus surasining 11 oyatida va agar olloh insonlarga ular yaxshilikni shoshiltirgandek yomonlikni tezlatsa ularga ajallar bitilgan bo'lardi deydi bugun 15 iyul 2023 yil isro surasining tafsiridan uchinchi bo'limni o'rganamiz bu bo'limda 7 ta mavzu bor birinchi mavzu bani isroil birinchi ko'tarilishi va fasod qilishi shunda Alloh ularni ustidan ularga ta'zir beradigan qavmlarni tashlashligi ikkinchi mavzu ularni ikkinchi marta ko'tarilishi Alloh ularga imkon beradi yana keyin ularga mol dunyo va bola chaqalar bilan madad berishi uchinchi mavzu kim agar boshiga kelgan musibatdan to'g'ri xulosa chiqib chiqarib Allohga qaytsa Alloh unga yaxshilikni qaytarishi kim agar yana masiyat gunohga qaytsa olloh unga jazosini qaytarishi ya'ni qaytalanish sunnati deb nomlanadi buni va to'rtinchi mavzu qur'on hidoyat va eng to'g'ri yo'lga boshlaydigan kitob ekanligi beshinchi mavzu mo'minlarga xushxabar va kofirlarga ogohlantirish ekanligi ushbu qur'on oltinchi mavzu esa odamzod shoshqaloqligi yaxshilik so'rash o'rniga shoshilib o'ziga yomonlik tilab qo'yishi demak mana shu oltita mavzu ekan yettita emas oltita mavzuni inshaolloh o'rganamiz o'tgan darsda bani isroilga lavhul mahfuzda, taqdir azalda ikki marta ko'tarilishlari va katta buzg'unchilik qilishliklari hukmda bitilganligini o'tdik va ularga bu kitoblarida ham nozil qilinganligi aytildi to'rtinchi oyat tafsirida buni o'tdik endi mana bu beshinchi oyatdan o'sha ko'tarilish qachon nima bo'lgan va fasodlari qachon nima bo'lgan keyin ularga olloh qanday jazo bergan mana shuni tafsilotiga kirishamiz olloh aytadi beshinchi oyatdaqachonki u ikki va'daning birinchisi kelganda biz sizlarni ustinglardan bir bandalarimizni jo'natamiz ular qattiq kuch egasi bo'ladilar ular diyorlar aro izg'iydilar bu bajarilgan yani va'dadir demak ida ja so'zi bilan boshladi olloh bu sizga nimani eslatyapti idaja surasini olloh aytadiku idaja va fath qachonki ollohning susrati va fath kelsa deydi arab tilida de, agar deganda yana bitta lug'at bor inja deydi u ham agar kelsa degani endi idaja ham agar kelsa ekan inja ham agar kelsa ekan ikkalasini nim farqi bor idaja desa agar bir narsa aniq bo'ladi degani u shaksiz masalan idaja rasululloh va fath dedi aniq allohning nusrati va fath kelishi kerak edi unda shak shubha bo'lishi mumkin emas va agar inja desa u bo'lishi ham bo'lmasligi ham mumkin narsalarga ishlatiladi masalan inja agar bir fosiq sizlarga xabar olib kelsa uni aniqlashtiringlar deydi fosiq kelishi ham mumkin kelmasligi ham mumkin yolg'on xabar olib kelishi ham rost xabar olib kelishi ham mumkin ana shuning uchun in degan so'zni ishlatgan bu yerda endi bani isroilga mana bu ikki marta ko'tarilishliklari ikki marta buzg'unchilik qilishliklari bu bo'lishi ham bo'lmasligi ham mumkin narsami yoki aniq bo'lishi kerak narsamidi ana shu ikkinchisi ularga kitobda buni bitdik dediku olloh ana shu uchun ham bu aniq bo'lishi kerak narsaligiga ishora qilib iaja deyapti aniq kelardi demak bu ularni ko'tarilishi va buzg'unchilik qilish vaqtlari keyin vadu ulahuma o'sha ikki ko'tarilishliklarining birinchisi va'dasi kelganda deydi buni va'da deb nomladi olloh qarang alloh va'da bergan ekan bani isroilga albatta ikki marta ko'tarilib buzg'unchilik qilasizlar endi nima u olloh va'da berdi degan olloh ularni yaxshi ko'radimi shu ishlarini olloh ularni rozimi yo'q alloh bir qavmni yiqitish uchun uni ko'tarishni va'da berar ekan. bui misoli yana Qur'onda idza aradna an qaryatan fa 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 fasaqu fiha haqqo alayha Agar biz bir shaharni halok qilishni istasak uerda zodagonlarga buyruq qilamiz ular unda fosiqlik qiladilar keyin unga ollohni azob so'zi haq bo'ladi-da, keyin uni yakson qilib tashlaymiz deydi demak qarang Alloh sizni ko'tarsa emas sizni ko'tarishga va'da bergan taqdirda ham o'zizcha ollohni erkatoyi deb o'ylamang o'zinizni olloh yiqitish uchun ko'taraveradi sizni va ko'tarishni va'da ham beradi kerak bo'lsa olloh har qanday kamolatdan keyin noquslik keladi kim ko'tarilgan bo'lsa bilingki uni yiqilishligiga ollohni va'dasi keldi degan oy o'n to'rt kecha bo'lib to'lgandan keyin nima bo'ladi kamini boshlaydi osmonga bir jismni otsangiz eng yuqoriga chiqqandan keyin nima bo'ladi yiqilishni boshlaydi demak olloh azijala mana shu bani isroilni ko'tarishligiga va'da berganda bizga bu yerda olloh bashorat beryapti aslida bu bani isroilga e va'da bo'lsa ham bizga bashorat qachon u ikki ko'tarilishini biri ularga kelganini ko'rsanglar bilinglarki ular yiqilish boshlanibdi degan shuning uchun buni va'da deb nomladi buni tafsilotini o'tamiz hamma oyatlarni o'qib olaylik avval qachon ko'tarildi ular kim ustiga keldi ularni ular, keyin o'tamiz keyin aytadiki o'shanda ikki ko'tarilishni birini va'dasi kelganda ba basna alaykum sizlarni ustinglardan jo'natamiz biz jo'natamiz deb tarjima qilayotgan so'zimiz oyatda bas deb keldi allohni bat ismini sharhida bu narsani batafsil gapirdik shuni eshitinglar baa lug'atda tinch turgan narsani qo'zg'ash degani demak tinch turgan bir millatni boshqa bir millatga qarshi olloh ekan agar olloh o'sha bir millatdan intiqom olishni istasa masalan yahudiylardan intiqom olishni istayaptimi yahudiylarga qarshi tinch o'tirgan bir millatni qo'zg'ab ekan buni hali yana tafsilotini gapiramiz masalan forsliklar deyiladi bobil aholisi deyiladi romliklar deyiladi musulmonlarni ham hatto ularni ustiga qo'zg'ab yuborgan olloh taolo yaqin tariximizda gitlerni ularni ustiga qo'zg'adi alloh taolo ispanlarni qo'zg'agan va hozir ham ko'rib turibmiz xitoy rus shunga o'xshaganlar bularga qarshi tishqayrab turibdi ironliklarni tish turibdi musulmonlar tishqayrab turibdi va hokazo alloh hazi bir millatdan intiqom olishni istasa boshqa millatlarni o'sha millatga qarshi ekan o'zi tinch o'tirgan millat ana shu bas degan buni o'zimizni islom tariximizda ham ko'rishimiz mumkin masalan mo'g'ul millati tinch o'tirgan millatdi dedi osiyoni sharqida bir qo'zg'alib qoldi tarix asnosida ana shularni kim qo'zg'atdi bas Alloh qo'zg'atyapti boshqa bir millatni ta'zir berib qo'yish uchun Alloh bir millatni qo'zg'atadi tinch o'tirgan joyda agar o'sha ta'zir berilgan millat tegishli xulosa chiqarsa yana ular tortib qo'yadi shuning uchun islom tarixida qarang bir qo'zg'alib chiqdi mo'g'ullar musulmonlar tegishli xulosa chiqardi yo'lini topib oldi mo'g'ul millati ham orqaga qaytib ketdi yo'q bo'ldi yana bor faqat o'ziga o'zi boshqalar qatori yuribdi demak o'rtada bir qo'zg'alib qolganda olloh hazira uni qo'zg'atgan ekan mana shu olloh qo'zg'atishligi deyiladi shuning uchun ham mo'g'ullar bosib kelgan paytda ulamolar mo'g'ullarga aytishganku bizlar qo'ylarmiz sizlar bo'lsa qo'ylarni haydaydigan sizlar cho'pon qo'ylar qochib ketsa kuchugini jo'natadi biz ham robbimizdan uzoqlashgan paytimizda olloh sizlarni jo'natdi bizni boshimizga o'ziga qaytarish uchun deyishgan hamma vaqt shunaqa bo'ladi mana islom tarixida biz tomondagi xalqlar ollohdan uzoqlashgandiru olloh bizni ustimizga rusni jo'natdi bizni kovushimizni to'g'ilab qo'yish uchun arab xalqlari ollohdan uzoqlashgan ular ustiga g'arbni tashlagan inglizlar fransuzlar italyanlar va hokazo bularni hammasi islom tarixi darslarida gapirib berdik shuning uchun doimo olloh n shub lug'atini ishlatadi bunga yana bir misol mavzu avvalida oyat o'qidikrobbing ilon bergan bular ustiga qiyomat kuniga qadar yomon azobni torttiraydiganlarni bas qilaveramiz ya'ni yuboraveramiz degan shuning uchun de ham mana alaykum deyapti bsn alaykum alaykum degani sendan ustun seni ustingga chiqib boshingga yong'oq chaqaydigan odamlar degani zo'rdan zo'r chiqadi degandek agar bir katakon chiqsa u katakonni tanobini tortib qo'yish uchun undan katakonni ustidan olloh jo'natar ekan buni sunnati mudofaa odamlarni odamlar bilan olloh daf qilib turish sunnati ham deyiladi keyin aytadi kimni jo'natgan ibadallana bir bandalarimizni jo'natamiz deydi ibad so'zi qur'onda ko'pincha mo'minga ishlatiladi masalan olloh aytadi inna alayhim sulton shaytonga aytgan mening ibodim sen ularga kuching yetmaydi degan ya'ni mo'min taqvodorlarga ammo kofirlarga ko'pincha abid ishlatiladi masalan jahannamda yotgan kofirlarni hikoya qilib olloh keyin aytadiki robbing abid. abidga zulm qilmaydi deydi shu jahannamiylar ham haqli o'sha azobga bu ko'pincha ba'zan ibat kofirga ham ishlatiladi masalan qur'onda iso alayhissalomni so'zlaridan keladi u kishi shu kofir qavmini allohga havola qilib aytadilar agar bularni azoblasang banding azoblashga haqqing bor o'zingni banding deganlar ya'ni bu yerda o'sha ollohga ke shirk keltirgan nasorolar iso va maryamga sig'ingan nasorolar haqida gapiryaptilar ana shuni ibad deb nomlayaptilar qarang shunga o'xshash hadisda keladi qiyomatdan avval olloh yajuj majujni chiqargan paytda iso alayhissalomga vahiy qilib aytadiki la yadani li ahadin bi qitalihim men shunday ibodimni chiqardimki hech kimsaga ularga urush qilishga kuchi yo'q deydi kuchi yetmaydi hech kimni ularga ana shundi yajuj ham ibod deb nomlagan hadis xususida bilamizki yajuj majuj kofir shunga binoan demak ba'zan ibod deganda kofirlar ham nazarda tutiladi endi bu ixtilofni aytishimni sababi bu yerda mana shu oyatdagi shu ibad kalimasi sababdan ikki xil tafsir kelib chiqadi ularni ustiga tashlanganlar kim ibatni ko'pincha musulmonlarga ishlatiladi deydigan ulamolar musulmonlar ularni ustiga tashlangan deydi ibatni ko'pincha ibatni ba'zan kofirga ham ishlatiladi degan ulamolar esa bu yerda kofirlar ularni ustiga tashlangan deydi buni tafsilotini <laughs> <tana> yana hozir gapiramiz <laughs> muhimi <laughs> olloh o'sha ibatni lana deyapti bizning ibodimiz u u buni bizga biz deb o'ziga olloh nisbat berayotganining ikkita sababi bor birinchisi sen ibotdan muammoni izlama muammoni biz bilan o'zingni o'rtangdagi alohidan izla buni misoli <laughs> bir odam kelib sizni kaltak bilan urayotgan paytda siz kaltakni yomon ko'rasiz va kaltakni keyin ayblaysizmi ana shu kaltakdan bo'lyapti hammasi deb to'g'ri kaltak uryapti sizni lekin kalta kimnindir qo'lida turibdi kimningdir kaltagi u sen kalta kimni qo'ldaligiga qara degani o'shanga murojaat qil ana shuning uchun bu yerda hozir eslatilyaptiki ustingga kim kelsa ham shuni bilginki u Allohning qo'ldagi kaltak seni muammoying u bilan emas aslida seni muammoying Alloh bilan sen alloh bilan o'rtangni isloq qil u Alloh keyin o'sha bandani sen ustingdan oladi kaltakni ko'taradi sen ustingdan ana yani, u bandalar kim bo'lsin u yahudiylarni <laughs> ustiga tashlanganmi boshqani ustiga tashlanganmi u ollohni qo'lidagi banda deyapti ya'ni shuning uchun la ibadan lana deb olloh o'ziga nisbat beryapti birinchi sababi yani mana shu ikkinchi sababi olloh o'ziga ibadan lana deb nisbat berishligini ular ubudiyatni ado qilgan degani qaysi ubudiyat agar uni musulmon bandalar desak ular shar'iy ubudiyatni ado qilgan shuning uchun olloh ularga kuch bergan bu zolim yahudiylarga qarshi mo'minlar bo'ladi ya'ni agar yo'q bu yerda kofirlar nazarda tutilinyapti desak ular kavniy ubudiyatni ado qilgan shariy ubudiyatni emas shuning uchun Alloh ularga kuch bergan boshqaga qarshi ui ustun qilgan kavniy ubudiyat u nima edi desangiz borliqda sabablarni tutish ya'ni masalan qurol yaroq' ishlab chiqarish askar ko'paytirish urush taktikalarini bilish bu borliqdagi kavniy ubudiyat asoslari Buni kim ko'proq tafakkur tadabbur qilsa ishlab chiqarsa o'sha shunchalik kuchli bo'laveradi masalan hozir xitoyliklar ibadulloh ular ham shar'iy ibadulloh emas kavuniy ibadulloh ya'ni boriqda sababni tutib qumursqadek tinmay hamma narsani yasab ishlab chiqarib shuning uchun rivojlanib ketyapti g'arb ham xuddi shunaqa rus ham xuddi shunaqa demak ubudiyat ikki xil bo'lar ekan deyapman shar'iy ubudiyat bu mo'minlar qiladi uni kavniy ubudiyat uni kofirlar qiladi uni kim ko'proq sabablarini tutsa o'shanga ubudiyat sirlari ochilnaveradi muhimi o'sha ikkisidan birini olloh bularni boshiga tashlashligini va'da bergan birinchi ko'tarilib buz'unchilik qilgan paytda ulardan bir boshqa ustun kishilarni olloh ularni ustiga tashlayapti shuning uchun mndyapti keyin mana ular o'sha kavniy ubudiyat asoslarini tutganligiga ishora qilib aytyaptiki uli basin shdi ular uli bas bo'ladi deati bas qur'onda ko'pincha jangga ishlatilinadi masalan allohinal bas Mu'minlar bas paytida sabr qiluvchi bo'ladi degan jang paytida degani shuningdek sulaymon alayhisalom qissasida keladi malika Bilqis atrofidagilar bilan maslahat soladi nima qilamiz bu sulaymonga urush qilamizmi nima qilamiz deganda atrofidagilar aytadiki, "Nahnu ulu ulu quwwati basin shadid." Biz kuchlimiz va urushda qattiqmiz ish o'zingga havola bitta buyursang bo'ldi urushamiz degandek maslahat berishadi demak bas urush degani yana bir misol alloh munofiqlarni qo'rqitib aytadi shadid." sizlar qattiq kuch egasi bo'lgan qavmga urush qilishga chaqirilasizlar hali deydi bular o'sha ibadulloh hozir mana yahudiylarga sutilardan jo'natamiz deyilganda urush sabablarini tutgan ibadulloh bo'ladi ana shu ulibas degan shadid bo'lsa urushga qattiq urushqoq odamlar bo'ladi keyin aytadi "Fajjasu ular diyorlar ora orasidan izg'iydilar jasa degani josus so'zi ham shundan kelib chiqqan biror narsani tagidan kovlashtirish degani josus doim shunaqa qiladiku bir narsani tagidan kovlab o'rganadi shuning uchun uni josuz deyiladi bir odam bir narsada titimsoqlik qilib tagidan kovlashtirsa taftish qilsa tintuv qilsa ana shu odamni jasa deydi demak olloh tashlagan ularni ustidan jo'natgan qavm shunaqangi bir tintuv o'tkazar ekanki uylar orasida yurib taftish o'tkazar kanki hamma joydan yahudiylarni berkingan joydan kovlab chiqarib ularni tutib qamab o'ldirib ana shunaqangi tagidan qirib yoradigan bir qavmni jo'natishlikni va'da beryapti keyin hilol diyor deganiga qarang hilol degani ora oralariga kirib ketish diyorlarni masalan tahorat paytida barmoqlarni hilol qilish deymiz bu nima degani barmoqlarni ora oralariga suv kiritish degani demak olloh ularni ustiga shunday qavmni jo'natishini aytyaptiki uyni ora oralariga xuddiki barmoqni ora oralariga suv kirib ketganidek uylarni ora oralarigacha kirib haligi kalamushni bekinib yotgan kovagidan kovlab chiqqandek yahudiylarni uyni ichidan kovlab olib chiqadigan odamlarni ularni ustiga tashlashligini olloh va'da beryapti buni hozir yana tafsilotida keyin aytamiz haqiqatda shunday bo'ldi bu faqat yahudiylarga kelgan narsa emas kim ollohdan uzoqlashsa olloh shunday qilar ekan unga subhanalloh o'zimizni tariximizda qarasangiz ham ruslar bizga bosib kelganda ana shunday uyma uy yurib taftish qilib odamlarni olib chiqib o'ldirishgan mo'g'ullar ustimizga bostirib kelgan paytda ham xuddi shunday bog'dodni mo'g'ullar bosganlik tarixida aytib berdik odamlar axlat xonalarga berkinishsa hojatxonalarga berkinishsa tagidan ham kovlab chiqib o'ldirishgan odamlarni berkinishga joy qolmagan demak olloh ustimizdan tashlasa bir zolimni ana shunday bo'lar eka bu bitta yahudiyga kelgan narsa emas mana ispaniyada andalus tarixida ham xuddi shunaqa voqealar ko'rilgan hozirgi yaqin tariximizda iroqda afg'onistonda amerikanlar bosib kelgan paytda ham xuddi shunaqa tarix boshimizdan o'tdi sharqiy turkistonda ham xuddi shunaqa tarix boshimizdan o'tyapti hozir xitoyliklar uyg'urlarni ana shunaqa qilib uyma uy yurib uyni yoniga uyni ichiga kirib uni to'shagini yonida yotib olib ana shu hilolat diyor degandek uyni ich ichlariga kirib olishgan josuslik qilib olloh bir zolim qovunda insonni boshidan tashlasa shunaqa bo'lar ekan demak hamma ish ollohni qo'lida biz qilamiz shularni deyapti olloh nima uchun insonlar ollohga qaytsin uchun keyin o'sha diyorlarni ora orasida yuradi deyapti diyor, diyor degandan de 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 yani de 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 maqsad bu yerda o'sha deb nomlangan tarixda ya'ni quddus yerlari o'sha yerdagi diyorlari ularni uyma uy yurib ularni shunday taftish qiladiganlarni olloh ustidan tashashligini va'da beryapti keyin aytadiki vakana bu qilinmish va'da edi oyatdaham ikki xil tafsir qilinishi mumkin agar yahudiylarni boshiga solingan adesik, bu kunlar o'tib ketgan tarixda desak bu qilingan va'da bo'ldi o'zi degan bo'ldi bu ish o'zi bitdi agar bu hali endi bo'ladi degan tafsir qilsak bu albatta qilinishi kerak bo'lgan va'dadir degan tafsir chiqadi ikki xil tafsir borda o'zi buni hozir yana tafsilotini aytamiz o'tib ketdimi bu voqealar tarixda yoki endi bo'ladimi ana shunga qarab bu oyatni oxiridagi bu bajarilgan va'da yoki bajarilajak va'da ikki xil tafsir chiqadi maqsad o'zgarmaydi degan olloh va'da bergan bunday bo'lishligiga keyin ja aytadi so'ngra biz sizlar uchun ularni ustidan ikkinchi karra g'alabani qaytardik va sizlarga mollar va bola chaqalar bilan madad berdik va sizlarni nafariylarni ko'p qildik arab tilida summa so'ngra degan so'z oradan bir muddat o'tganini anglatadi demak o'sha yuqoridagi qavmlar bularni ustiga tashlangach oradan qancha muddat o'tdi bu bir ikki yil emas anchagina muddat o'tdi degani bu orada ular ta'zirini yedi bir avlod almashdi zulm ko'rgan avlod tavbasiga tayanib keyin yangi g'ayratli avlod yetishib chiqdi ana shundan keyin yangi avlod g'alabani qaytardi bu ham ollohni bitta sunnati charxpalak ya'ni bir avlod o'tib keyin yangi avlod chiqadi charxpalakni qarasangiz bitta kosa botyapti degani boshqa kosa chiqyapti degani ana shunga o'xshab bir millat yiqilishi boshqa millat uyg'onishi yoki shu bir millatni o'zini ham bir avlodi halok bo'lishi yangi avlod kelajak avlodni oyoqqa turishi degani zaif ummat kuchli ummatni yetishtirib chiqaradi kuchlik ummat zaif ummatni yetishtirib chiqaradi chunki to'kin sochillikka o'rganib qolgan ummat u bola chaqasini to'kin sochinlikda katta qiladida u zaif ummatga aylanadi ammo o'sha zaif ummat keyin boshida kaltak singandan keyin o'zidan bu narsadan dars olib xulosa chiqaradida kuchlik ummatni yetishtirib chiqaradi bunga bir muddat vaqt kerak mo'minda ham kofirda ham shuning uchun olloh suma deyapti so'ngra keyin rodatna lakum biz sizlarga qaytardik deydi bu yerda ham Alloh o'ziga nisbat beryapti qaytarishdi. yana aytamiz hamma narsaning siri ollohda ummat yiqitilishi ham Allohdan. ummat unga nusrat qaytishi ham Allohdan ekan u ummat kofir ummat bo'ladimi mu'min ummat bo'ladimi sabablarni tutganga qaytaraverar ekan. ko'tarilish sabablarini tutsa ko'tarilishni qaytaradi mag'lubiyat sabablarini tutsa mag'lubiyatni qaytaradi shuning uchun biz sizlarga qaytarib berdik deyapti mana o'zimizni tariximizni ham qarasak mo'g'ullar boshimizga tashlangandan keyin bir ta'zirimiz deydik usmoniylar yetishib chiqdi o'sha asnosida ana shu qiynalgan ummat kuchli ummatni paydo qildi u ummat mo'g'ullarni ta'zimini berdi mo'g'ullarga qarshi bizga g'alabani olloh berdi ana shunday oyat hammaga misol bo'laveradi bo'laveradilollohni u sunnatni o'zgartirilishini topolmaysiz hammaga bir xil shundan bilamizki biz agar hozir g'alabani qaytarishni istasak birinchi qiladigan ishimiz atom bombasi ixtiro qilish yoki yaratish emas odamlar shunaqa deb o'ylaydiki hozir nima emish bizni mag'lubiyatimizni sababi atom bombasi yo'qligi ekan yoki sputniklarimiz yo'qligi ekan birinchidan bor qarang pokistonda atom bombasi bor ironda atom bombasi harakatini qilib yotishibdi atom bombasi bor demak bizni muammoyimiz atom bombasi emas bizni muammoyimiz ollohga qaytmasligimiz agar birinchi o'rinda ollohga qaytsak atom bombasi siz ham g'alaba qilamiz bugun mana qarang falastinda bo'layotgan hodisalarda g'azo ahli yahudiylar va yahudiylarni orqasida turgan butun dunyo atom bombalari bor davlatlarga qarshi kurashib turib beryapti atom bombasi borligidanmi yo'q oddiy oddiyqo'bola bombalari borligidan qo'lda yasalingan temir terlakdan atom bombasi bor pokiston deysizmi boshqa davlatlar deysizmi iron qarab o'tiribdi hammasi qo'l qovushtirib ko'ryapsizmi bizni muammomiz birinchi darajada atom bombasi emas ollohga qaytishimiz hamma narsa allohni qo'lida agar qaytsak olloh bizga g'alabani qaytaradi aytmayaptiki olloh so'ngra sizlar atom bombasini ixtiro qilgandinglar keyin shuning uchun biz sizlarga g'alabani qaytardik demadiku so'ngra ya'ni bir ürda, bir ki qaytdi, ki bu yerda bir avlod almashib ollohga qaytdi keyin olloh bularga g'alabani qaytardi bu narsalar yo'q bo'lsin demaymiz biz ya'ni texnologiya qurol yaroq lekin ikkinchi darajalik narsa bu birinchi darajaga qo'yilmaydi uni karrani sizlarga qaytardik deydi karra nima degani o'zimizda kara kara deymizku ana shu karradan olingan arab tilidai qaytarish bir narsani demak sizlarga g'alabani qaytardik degani karra hujumga qaytish degani chekingan millat hujumga o'tish degani buni misoli mana mo'ta g'azotida bilamiz holi vali roziyallohu anhu musulmonlar halok bo'lib ketmasin deb chekinganlar orqaga o'shanda madina ahli yosh bolalari ayollari ularni toshbo'ron qilib kutib olgan farrorun qochoqlar keldi qochoqlar jihoddan qochyapti bular deb mana shunday tosh otib kutib olishgan madina ahli aslida ular jihoddan qochmagan kuch yig'ib qayta hujum qilishlik uchun qaytib kelgan shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlaru ular farror qochoq emas karror ya'ni qayta hujum qilish uchun kelgan odamlar ular deganlar maqsad karra degani qaytalanish degani ya'ni ana o'shanda bu bani isroil bir tavbasiga tayanib qayta uyg'ondi o'sha zolim millatlarga qarshi kuch yig'di ya'ni uni ham tafsilotini hozir o'tamiz aliim degani o'sha bosqinchilarga qarshi ikkinchi karra hujumga o'tishdi ya'ni bularga hujumga o'tishligiga yani. qayta hujum qilishligiga sabablarni olloh berdi albatta qachon ular ollohga qaytgandan keyin shuning uchun aytyapti biz sizlarga madad berdik mollar bilan bolalar bilan va sizlarning nafaringlarni ko'p qildik deyapti allohga qaytsak olloh madad berar ana shunaqa endi e'tibor bering birinchi mollar kelyapti keyin bolalar kelyapti hamma biladiki mol ikkinchi darajalik narsa bola chaqa birinchi darajalik narsa hayotda insonga shuning uchun ham masalan bolangiz kasal bo'lib qolsa necha pul bo'lsa ham sarflab sarflabosiz e pul topiladi bola qolsin deysiz ya'ni endi savol tug'iladi Modam mol ikkinchi darajalik narsa nima uchun Alloh oyatda hozir molni birinchi bolani ikkinchi keltiryapti kun bi amval banin deyapti bi banin va amval demayapti buni har xil sababi bor birinchidan ularda shu mollar bolalardan ko'ra ko'proq bo'lgan shuning uchun ko'prog'ini birinchi o'ringa qo'yib mollar deyapti keyin bolalar deyapti Haqiqatan hozir ham hatto qarasak yahudiylarda bolalardan ko'ra mol ko'p ko'pincha ularda shunaqa bo'lgan o'zi moli ko'p bo'lgan bolasidan ko'ra u <Biz bizni bechora musulmonlarda aksi bo'ladi puli yo'q bo'lsa ham bolasi ko'p bo'ladi o'zini kambag'al bir etak bolasi bo'ladi ammo ularda aksincha mol mol ko'proq bo'ladi bolasidan ikkinchidan urushda bola chaqadan ko'ra molga ko'proq ehtiyoj bo'ladi ba'zan xususan mana hozirgi zamon urushlarida mol asosiy narsa mol bola chaqaga ya'ni insonni shaxsiga adatga unchalik ehtiyoj bo'lmaydi molga ko'p ehtiyoj bo'ladi shuning uchun demak urushni g'alabasini hujumni istagan odam moli bo'lishi kerakligiga ishora qilinib bu yerda mol dunyo keyin bola chaqa deyilyapti qur'onda ham shuning uchun ba'zan mollari bilan jonlari bilan jihod qiladilar deb mol birinchi keladi jon ikkinchi keladi ba'zan jonlari bilan mollari bilan jihod qiladilar deb jon birinchi keladi mol ikkinchi keladi bu avlobiyotga qarab degani demak ba'zan shunday bo'lishi mumkinki mol ko'p bo'lsa endi adad kerak bola chaqa ko'paytirish kerak yani ba'zan aksincha adad yetarli masalan hozir adadimiz kammi? 2 milliard musulmonmiz lekin mol kerak ana shunga o'xshash o'zgaraveradi, ya'ni. endi shu yerda bir savol tug'iladi Alloh ularga madad berdik deyapti mollar bilan bolalar bilan buni Alloh ularni yaxshi ko'rgandan desak bo'ladimi ba'zan shunday ba'zan ummatlar allohni rozi qilgandan Alloh ularga mol dunyo bola beradi masalan nuh alayhissalom qavmiga nima degan olloh sizlarga mollar bilan bolalar bilan madad beradi degan agar allohga istig'for aytib tavba qilsanglar ba'zan demak alloh roziligidan berar ekan ammo ba'zan olloh rozi degani emas masalanular kofirlar nima biz ularga mollar bilan bolalar bilan madad bersak biz yaxshilikda ularga shoshilyapmiz deb o'ylashadimi ya'ni olloh ularga qo'sha qo'sha qilib beraversa mollar bola chaqalarni olloh ularni yaxshi ko'rganidanmi balla yashn balki ular sezmayaptilar degan yani. ularga olloh fitna qilib beradi buni balo qilib beradi molini ham bolasini ham balo qilib beradi demak hamma vaqtda mol dunyo bola chaqa bilan madad berilgani olloh u ummatdan rozi degani emas ekan bu oyatda endi olloh ularnin roziligidan berdimi noroziligidan berdimi buni tafsilotini yana keyingi oyatlardan keyin hammasini yakunlab oyatlarda tafsilotga kirishib aytamiz inshaalloh hozir keyin aytadi sizlarning nafaringlarni ko'p qildik nafar kim nafar qo'zg'atish degani aslida ma'nosi agar bir insonlarni jangga qo'zg'aganingizda hay barakalla desangiz sizni ortingizdan jangga ketaversa ana shu odamlarni sizni nafaringiz deyiladi ba'zan ular sizni bolangiz bo'ladi ba'zan qo'l ostizdagi askarlaringiz sizga vafodor sodiq xizmatkorlaringiz bo'ladi olloh aytyaptiki sizlarni nafariylarni ko'p qildik haqiqatdan qarasak tarixda yahudiylar ko'plarni ana shu hay barakallik qilib janga qo'zg'agan xalqolloh aa oyatda aytgandek tinmay urushga o't yoqadi masalan risolat zamonlarida qarasak musulmonlarga qarshi qurishn yetaklab kelgan undan keyin ummatni boshiga salibiylarni yetaklab kelganlar ham yahudiylar biz tomondagi xalqlarni boshiga ruslarni tashlaganlar ham yahudiylar lilin bular balsheviylar hammasi yahudiylar tarix darslarida gapirib berdik hozir ham qit'ani nari amerikani va g'arb davlatlarini musulmonlarni da boshiga yetalab kelayotganlar ham yahudiylar hay barakallar deydi de bir dollar o'tkazib yuboradi amerika bularga Yani hay barakalla deydi bir uch to'rtta karabl bilan qurol jo'natib yuoradi buni hammamiz hozir ko'rib turibmiz ana yani shu ularni nafari ko'pligi butun Dün, dunyo armiyalari tizimlari ularni bir nafari qani ketdik desa jangga ketaveradi yani ana shu sizlarni nafaringlarni ko'p qildik deganning ma'nosi bundan chiqadiki insonning nafari ko'p bo'lishi uni g'alabasini bir sabablaridan ekan u nafar agar ittifoqdoshlar tuzib nafar ko'paytirish bo'lsa shunaqa qilib nafar ko'paytirish kerak sung uchu ham rasulloh salllohu alayhi vsallam madinaga kelganlarida yahudiylar bilan ittifoq tuzganlar keyin qurayshga qarshi boshqa qabilalar kofir qabilalar bilan ittifoq tuzganlar hatto g'otafon qabilasi bilan ittifoq tuzmoqchi bo'lganlar azob jangida agar nafar bunaqangi ittifoqdoshlar bilan topilinmasa bola chaqani ko'paytirib nafar hosil qilish kerak bizni ummat qirilaydigan ummat shuni biling shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummatni ko'paytirishga targ'ib qilganlar tazovajul vadudal valud tug'aydigan ayollarga uylaninglar deb mana hozir urushlarda ko'ryapmiz bu kofirlar tinmay bombalaydi yana bo'lib ham maktablar tug'ruqxonalar doktirxonalarni bombalaydi agar shunaqa paytda biz o'zi bor yo'g'i ikkita bolamiz bo'lsa shu urushda o'lib ketadi bu kofirlar istagan ayni narsani o'zi qirilib ketib bu yo'q bo'lsin o'rnini biz egallaylik deydi ana shu paytda bizni qurolimiz ko'p bo'lmasa ham adadimiz ko'pligi foyda beradi qirib tugatolmaydi nafar ko'pligi insonni g'alabasini sirlaridan shuni bilgani uchun ham bugun kofir davlatlarga qarasangiz fuqarolarini tug'ishga targ'ib qiladi to'qqizta tuqqan ayolni qahramon ona deb e'lon qiladi va hatto tuqqanga qancha ko'p tugsa shuncha ko'p bola pul ajratib beradi davlat chunki urushlarda inson qirilib ketadi bugun ruslar bilan ukraina urushida aytilinyapti ruslarni uch yuz mingdan ko'p askari qirilib ketibdi ikki yil urushni ichida endi shuncha o'rinni yana uch yuz ming askar bilan bosish kerakmi ruslar askar topolmayapti shuning uchun muhojirlarni olib ketyapti armiyaga endi ishchilarni mehnat ishchilarini va kim armiyaga qo'shilsa unga fuqarolik va'da qilyapti hattoki ko'ryapsizmi bugungi zamon urushida ham hatto nafarni ahamiyati bor shuning uchun kofirlarni bu nayrangiga uchmaslik kerak ya'ni hozir tug'ish vaqti emas ko'payish vaqti emas bitta bo'lsa ham yaxshi bo'lsin soni ko'p salmog'i yo'q nima keragi bor deydiku shuning uchun kofirlarni hozir siyosati insonlarni naslini qisqartirishda hatto tug'ruqxonagacha siyosatni ular kirgizgan ayollarni tabiiy tug'ishiga qo'ymaslik kesib olish bolani bu siyosat tabobat emas shuni biling chunki ikkitadan de ko'p de uchtadan de ko'p tug'olmaydigan bo'lib qoladi ularga insonlar xususan mo'minlar ko'payishligi kerak emas ana shuning uchun tabiiy tug'ishlikga qodir bo'lgan ayolni ham qo'ymaydi tug'ishligiga hozir o'lasan bolang o'lib qoladi men javobgar emasman deb eshitgan odam qo'rqib ketadi ha kes deb dei kesib oladi keyin ayolni majruh qiladi uni ustiga keyin bu bitta ayolingizdan <laughs> ikkitadan ortiq <laughs> bola tug'i ko'rolmaganingizdan <laughs> keyin ikkinchi uchinchi ayolga <laughs> uylanaman desangiz uni qonunda taqiqlab qo'yadi jinoyatchisiz ikkita xotin olsangiz ko'ryapsizmi siyosat qanaqa ataydan ummatni ko'paytirmaslik uchun qilingan ish bu chunki olloh qur'onda aytib qo'ygan mana aksar <laughs> nafar bo'lishi insonda uni g'alabasini sabablaridan bu kofirlarga kerak emas tabobat bugun siyosat bilan boshqarilyapti hech qanaqa tabobatni o'zi emas bu

endi ular sizlarni yuzinglarni qora qilish uchun keladi va avval qanday birinchi marta kirishgan bo'lsa xuddi shunday masjidga kirish uchun kelishadi va qanday narsaga ustun bo'lishsa uni yer bilan bitta qilib yakson qilishlik uchun kelishadi ya'ni ular bir yuqorida aytilingan bosqindan keyin olloh ularga imkoniyat berdiku o'sha imkoniyatni qadrlab yaxshi odam bo'lsanglar deyapti o'zilar o'zinglarga foydasi allohga emas yaxshi bo'lishingni foydasi olloh sendan yaxshi bo'lishingni talab qilaversa men ollohga kerak ekanmanda tinmay meni yaxshi bo'l deb mendan talab qilyapti deb o'ylama chunki yahudiylar shunday o'ylagan ham nahnu abnaullohivhibba biz ollohni bolalarimiz ollohni sevganimiz biz deb chunki olloh ularga tinimsiz ana shunday yaxshilik qilib imkoniyat beraverganidan olloh faqir biz boymiz deyishgan tinmay bizdan olloh nafaqa so'raydi yaxshilik qil deydi qarz ber deydi deb o'zidan ketib qolgan ana shu ularni miyasidagi ishkallarni to'g'rilab olloh aytyaptiki ey inson yaxshilik qilsang o'zingga o'zinggaollohga kerak emas yaxshiliging yomonlik ya qilsang ham ollohga bir yomonlik yetib qolmaydi o'zingga yomonliging o'zimizda ham aytadiku nima qilsang o'zingga deydiku sen uchun aytyapman men deydi o'zingcha o'zingni allohga bir yaxshi kerakli zot ekansan deb o'ylab olma endi hu yerda bir narsaga tanbeh beraylik arab tilida yomonlik qilinganda lak degan lug'at ishlatilinmaydi alak degan lug'at ishlatilinadi ya'ni yomonlikni ziyoni o'zingga demoqchi bo'lsangiz in asata falak deyilmaydi inasat faalak deyiladi yomonlik qilsang alak ziyoni o'zingga ziyon kalimasida alak ishlatilinadi foyda o'rnida lak ishlatilinadi oyatga qarasak in asatun falaha <tgov92> <nurse sanit> <tavirus> agar yomonlik qilsanglar laha deydi foyda o'rniga ishlatiladigan lug'atni ishlatyapti nimaga fa alayhadeagan o'zi shunaqa bo'lishi kerak deyapmizku lug'atda bunga misol josiya surasini o'n beshinchi oyatini o'qing fusilat surasining qirq oltinchi oyatini o'qing kim yaxshilik qilsa o'zining nafsiga foydasi deydi kim yomonlik qilsa ziyoni o'ziga deydi ana shu yerda ziyon deganda alahani ishlatyapti mana nima uchun isro surasida in asa faalayha demayapti unda falaha deyapti buni ikkita sababi bor men bilganim birinchisi lug'aviy sabab arab tilini biladiganlar uchun ikkinchisi boshqa bir hikmat lug'aviy sabab deganimiz buni arab tilini biladiganlar tushunsin bilmaydiganlar tushunmay qo'yaversin zarar qilmaydi unga o'sha josiyo o'n besh husilat qirq oltinchi oyatlarida amila amila li nafsihi demagan ya'ni amila so'zi ikki marta kelmagan Man man amila solihan li nafsihi. Va fa Shuning uchun unda foydasiga bo'lganda li nafsi ziyoniga bo'lganda bo'lganialhadgan ammo mana bu isrof surasida esa in ahsantum ahsantum qarang ikkita ahsantum bor ahsantum ahsantum Li anfusikum ikkita ahsantum turibdi-ku. ana shu ikkita asadtumga o'xshab asatum asatum bo'lish kerak edi aslida ikkita asatum bo'lish kerak o'sha ikkita asadtum yo'qligi bitta asatum turganligi uchun bu yerda ikkita borligiga ishora qilingandek falaha deyilgan aliha deyilmagan ahsanu asanu yanfusikum yaxshilik qilsang o'zinga yaxshilik qilgan bo'lasan asadtuu yomonlik qilsang o'zing nafsingga yomonlik qilgan bo'lasan deganga dalolat qi qisqartma bor bu yerda demoqchi demoqchiman qisqartma yo'q o'rinlarda alayha ishlatiladi yuqoridagi fosilat qirq olti josiya o'n beshinchi oyatlaridek mana fali nafsi mana qisqartma yo'q bu yerda bitta kelgan o'zixullas bu lug'atga tegishlik foyda ya'ni endi boshqa bir hikmat bor bu yerda yana dedik inson yomonlik qilar ekan bu yaxshilik qilyapman deb o'ylaydi har qanday yomonlik qilayotgan odam ham o'zini yaxshilik qilyapman o'zimni foydamga deb o'ylaydi masalan o'g'ri o'zimga foyda deb o'ylab o'g'irlik qiladi o'zimga ziyon e deb o'ylamaydi u agar ziyonligini tushunesa qilmas edi chunki xuddi shuningdek yahudiylar buzg'unchilik qilarkan yer yuzida mana hozir musulmonlarni o'ldiryapti bolalarni o'ldiryapti ayollarni o'ldiryapti bu o'zimizni foydamizga ge, kelajagimiz uchun deb o'ylaydi ana shu narsaga ularga tanbeh berib i asatu falaha deyilyapti yomonlik qilasanda de o'zingni foydangga deb o'ylaysan aslida esa nima nimaali ziyoningga u o'zingcha o'zing foydangga deb o'ylama bolalarni o'ldirish ayollarni o'ldirish yer yuzida fasod qilib hozirgi zamondagi bachabozlikni tarqatish o'zingni foydangga deb o'ylama u faali ziyoningga bo'ladi o'zingni oxiratingda aniq dunyoyingda ham hatto ziyoningga bo'ladi demak bu har qanday yomonlik qiladigan odamga tanbeh bo'lyaptiki tazunnu annaha lak alayk o'zingcha yomonligingni o'zingni foydangga deb qilasa holbuki bu o'zingni ziyoningga bo'ladi degan masalan yer yuzida ribo tizimini tarqatilishi yahudiylar tomonidan qilinyapti yahudiylar o'ziga foyda deb o'ylaydi buni har qanday sutxo'rlik qilayotgan odam foyda topyapman deb o'ylaydi aslida esa faala ziyoningga o'zingni ham bu zanjir aylanib kelib zarari o'zingga ham tegadi ana shu ma'no bor chunki yahudiylarda bitta aqida bor dedik biz mana avomlarga deb musulmonlarni aytadi ular nima qilsak ham bizga yomon emas deydi laysa alayna qarang qoidani demak nima ularni maqsadi kulluha lana degani nima ish qilsak ham hamma ishimiz bizni foydamizga bo'ladi neki qilsak to'g'ri biz laysa alayna bizni ziyonimizga emas hech narsa deb olgan ular ana shunga tanbe beryapti olloh unday emas yomonlik qilsang ziyoningga lekin sen lak deb o'ylaysan foydangga deb o'ylaysan muhimi bu oyatni ya'ni ularni birinchi ko'tarilishini yakunlangach keyin ikkinchi ko'tarilishi aytilishdan avval o'rtada mana shu gap aytilayotgani yaxshilik qilsang foydasi o'zingga yomonlik qilsang ham o'zingga deb ular o'sha birinchi ko'tarilishdan keyin kelgan tanbehdan o'ziga xulosa chiqarmadi olloh ularga keyin ikkinchi marta imkoniyat berilganda yana buzg'unchilik qildi degani tuyaga o'xshaydi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarku bir o'ziga boshiga balo kelganda tegishli xulosa chiqarmaydigan odam tuyaga o'xshaydi bir tuya ishkallagan paytda ahli uni bir ikki kun tazirini deb bog'lab qo'yadi qorong'i xonaga keyin jim bo'lib qolgach u tushunib yetdi shekilli deb qo'yi yuborsa yana chiqib ishkallashni boshlaydi ahli uni nimaga bog'ladiyu nega qo'yib yubordi tushunmaydi deganlar boshiga kaltak singanda o'ziga tegishli xulosani chiqarmagan odam mana shunga o'xshatganlar yahudiylar ham shunaqa deyapmiz va bizni ummatda ham shunaqalar bor nimaga uni ahli bog'layaptiyu nimaga qo'yib yuboryapti tushunmaydi chiqib yana yomonligini boshlayververadi ya'ni xullas ikkinchi marta ko'tarildi ular shuning uchun keyin oyatning davomida aytadi qarang vaaj endi qachonki oxirgi vada vaqti kelsa ya'ni ikkinchi ko'tarilish bu bunda ham e'tibor bering idaja bilan keltirdi buni yuqorida tushuntirdik aniq keladi bu degani endi ikkinchi ko'tarilishini qarang vadu saniya demayapti olloh ikkinchi ko'tarilish va'dul axiro deyapti oxirgi va'da ko'tarilish va'dasi birinchidan keyin ikkinchi deyilishi kerakku aslida nimaga oxirgi deyilyapti chunki bu ularga berilayotgan oxirgi imkoniyat degani o'zimizda ham bir aytadiku bir odam bitta xato qilgandan keyin unga endi senga oxirgi imkoniyat beraman yana deysiz u ikkinchi imkoniyat bo'ladi lekin qaytib bu ishni qilmasligi uchun shunday deysiz Yahudilarga ham shu tarzida ikkinchi marta ko'tarilishini oxirgi marta ko'tarilish vadasi deyilyapti bundan chiqadiki de ular yer yuzida bor yo'g'i ikki martagina haqiqiy katta ko'tarilishda ko'tariladi boshqa ko'tarilmaydi ikkinchisi oxirgisi bo'ladi uchinchisi puch degandek bularda ikkinchisi puch bo'ladi o'zi. Keyin agar hozir ikkinchi va'da kelsa desa ikkinchi degandan davomidan uchinchi uchinchich davom etaveradi-ku bu chelar. ana shu narsa chiqib qolishi ham mumkinda ular o'ylab qolishi mumkin ha birinchi deganda keyin ketdi de, ikkinchi keldi ikkinchi deyapti u ham ketadi o'tib ketadi uchinchi keladi hali biz ana shunaqa uchinchi to'rtinchi beshinchi ko'tarilishda biz degan gumon kelishi de mumkin ularga ana shuni daf qilish uchun ikkinchi ko'tarilish va'dasi demayaptida de? oxirgi ko'tarilish vadasi deyapti bu oxirgi degani muhimi o'sha ikkinchi oxirgi ko'tarilish vaqti kelganda ularga nima jazo berar ekan alloh ya'ni ikkinchi ko'tarilish vaqtida ham ular buz'uvchilik qiladi deganda de bu fasod qiladi ularga keyin yana olloh zolimlarni tashlaydi ustiga ular keladi yana zolimlar sizlarni yuzinglarni qora qilish uchun keladi ularni ta'zirini berib qo'yay deganlar yuzni qora qilish degani o'ta uni g'amga solish degani masalan qiyomat haqida olloh aytgan bir yuzlar bor u kundi g'ubor bosib ketgandek Yüzü kop, bukitad, ya'ni yuzi qop qora bo'lib ketadi qiyomatda kofirlarni munofiqlarni g'amdan inson g'amga botgan paytda yuzidan seziladiku shuning uchun ham bu yerda hozir yuzinglarni qoraytirish uchun keladi ular deyapti bu degani sizlarni o'ta qattiq g'amga solib keladi degani ularni o'ldiradi yurtlarini yakson qiladi yer bilan bitta qiladi yani ana shuning uchun yuzinglarni qora qiladi oyatda ikkinchi tafsir bor yuz kattakonlarga ham ishlatiladi masalan bir qavmni yuzi bular deb bir odamlarni gapirilinadi u qavmni kattasi degani shunga binoan yuzinglarni qora qilish uchun keladi deganda sizlarni kattainlarni xor qilish uchun keladi kattalarni o'ldirishadi yahudiylarni o'zi urush paytida odatda shunaqa bo'ladiku kattalar o'ldiriladi kichkinalar qul qilib olib ketilinadi mana bilqiys aytgan qur'onda keltirilgan

birinchi tafsirga ko'ra esa hammanglarni yuzinglarni qora de qiladi degan ikki tafsir ham to'g'ri mana shu oyatda kasaiy kisoiy kasai qiroatida linasu linasua deb kelgan olloh o'ziga nisbat bergan biz sizlarni yuzinglarni qora qilish uchun o'shalarni jo'natamiz ustinlarga de degan hamza qiroatida de bo'lsa liyasua olloh sizlarni yuzinglarni qora qilish uchun jo'natadi degan linasua bilan liyasua ham bir xil bo'lyapti ammo liyasu u biz o'qiyotgan qiroatda bo'lsa ular sizlarni yuzinglarni qora qilish uchun keladi degani uchta qiroatni bitta qilsak shunday ma'no chiqadiki asli olloh ularni sizlarni ustinglardan tashlaydi sizlarni yani. yuzinglarni qora qilish uchun degani ana shuning uchun qiroatlar har xil kelgan yani. bir qiroatda yuzni qora qilish ollohga nisbat berilyapti bir qiroatda bo'lsa u ularni ustidan tashlangan odamlarga nisbat berilyapti ular ollohni qo'lidagi kaltak degani ya'ni keyin yana nima uchun kelar ekan ular avvalgi marta qanday masjidga kirishgan bo'lsa shunday yana kirish uchun kelishadi ki demak ular aytdik ban, ban, banu isroil ya'ni o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan shuning uchun avvalgi bosqin qanday bo'lgan bo'lsa xuddi shunday bosqin bo'lyapti ularni ustiga nimaga xosatan masjid zikr qilinyapti Mas, masjid masjidl aqso bu yerdaq demak bir ummat muqaddasotlarigacha toptalishi muqaddasotlarigacha dushman bosib kelib vayron qilishi ham allohni izni bilan ekan ummat ollohga qaytish uchun bu bizga ham tegishli gap masalan bizni tariximizda ham muqaddasotlarimiz toptalindi quddus saribiylarga ketdi quddus hozir yahudiylar hukmron yerda muqaddasotlarimiz top bu nimadan ekan bizni yuzimizni qora qilib dushman muqaddasotimizgacha bosib kirishi biz ollohdan uzoqlashganimizdan ummat tarzida ya'ni to'g'ri solihlar bor lekin aksar odam ollohdan uzoqlashgandan shunday bo'lar ekan uyimiz qora bo'lib eng muqaddas zaminlarimizni ham dushmanga berib o'tirar ekanmiz shunday hatto tarixda kabaga bosib kirgan dushmanlar bo'ldi masalan qarmatdiylar hajr asfatni o'g'irlab ketishgan bu nimadan bo'lar ekan ummat allohdan uzoqlashgandan bo'lar ekan yani ana shuning uchun masjidga urg'u berilyapti hozir mana qancha masjidlarimiz sharqiy turkistonda o'zimizni yurtlarda ham cho'chqaxona choyxona molxonaga aylantirilgan bu nimadan bo'lar ekan insonlar choyxonadan chiqmay qolgandan bir paytlar qarasak masjid madrasadan chiqmasdi insonlar keyin choyxonadan chiqmaydigan bo'lib qoldi keyin undan keyin internetdan chiqmaydigan bo'lib qoldi ana shundan keyin masjidlarimiz o'zi unga hojat ham qolmadida masjid turishligiga shuning uchun olloh uni bizni ko'zimizni ochish uchun dushmanga berib qo'yadi dushman kelib uni cho'chqaxonaga molxonaga aylantiradi mana bular demak bizga faqat tarix emas kelajakda ham o'zimiz shunaqa ahvolga tushmasligimiz uchun ogohlantirilyapti ana shunday qilib ular masjidga kirish uchun avval qanday kirgan bo'lsa shunday bosib kirish uchun uchunustiladantashlaymiz deb ularga aytilgandi keyin aytadiyana bir sababi ular bosib kelishligini nimagaki ular ega chiqsalar o'shani yakson qilish uchun kelishadi tatbir tibr so'zidan olingan tibr biror narsani parchasi degani masalan tabiatda parcha parcha holda topiladigan temir mis rodalari bo'ladiku ana shuni de temir deyiladi arab tilida de. metalom degan hozirgi zamon tilida aytganda de. demak olloh aytyaptiki sizlar o'sha ko'tarilib ikkinchi buzg'unchilikni qilgan paytinglarda dushman ustinglarga bosib keladida sizlarni hamma narsalarni ustiga chiqib maalov degani o'sha dushman ustinglarga chiqib metallomga aylantirib tashlaydi degani nimani topsa ustiga chiqib metallomga aylantiradi ya'ni butun ularni o'lkasini yer bilan bitta qiladi degani buni qachon bo'lgan qanday bo'lgan o'tamiz hali haliyan tafsirini qisqa qilib aytganda dushman bosib kelib yurtimizni metallomga aylantirib tashlashligi ham ollohni izni bilan ekan qarang u bani isroilni yurtini dushmani bosib kelib metallomga aylantirganmi bizni o'lkalarimizni hozir dushman bosib kelib metallomga aylantirib tashlayaptimi me, hammasi olloh unga izn bergani uchun shunday ne bo'lar ekan nimaga nima alloh ularni yaxshi ko'radimi bizni yomon ko'rgandanmi desa yo'q aksincha biz mo'min bo'lsak bizni olloh yaxshi ko'rgandan va bizni o'ziga qaytarishi uchun shunaqa qiladi yurtimiz metallonga aylanib yer bilan bitta bo'lib ketishligi ge, kerak bo'lsa ustimizdan atom bomba tashlab yuborib hamma joy metallomga aylantirib ketishligi ham mese, geyem, biz ollohga qaytishimiz uchun olloh shuni taqdir qiladi keyingi oyatga o'tamiz zora robbinglar sizlarga rahm qilsa va agar qaytsenglar biz ham qaytamiz va jahannamni kofirlarga hasir qilganmiz deydi qur'onda asa degan so'z kelsa shoyat degani bilingki u aniq bo'ladi degani chunki Alloh bir narsani shoyat desa u bo'ladi bo'lmaydi bilmagandan aytmaydi bilgandan aytadi shuning uchun qur'onda kelgan asa bo'ladi degani buin abbosdan va boshqa başka... salaf solihlardan kelgan doim tafsir darslarida aytib kelyapmiz endi savol tug'iladi o'zi ularga ikki marta ko'tarilish va'da berilgandiku ikkinchisida mana dushmani bosib kelib yakson qildi ularni endi nima yana rahm qiladimi alloh ularga bu qanaqa rahmat o'zi bu birinchidan oxiratga tegishlik rahmat emas degan aksar ulamolar bu dunyoviy rahmat ya'ni yahud zotini yer yuzidan qirib yuborilmagani aslida yomonlikka olsa o'sha ikkinchi bosqindan keyin ularni qilmishlari sabab yer yuzida yahudiy millati qolmasligi kerak edi lekin Allohning rahmi kelgan ularga yana aytayapman, bu oxiratdagi tegishlik teke, rahmi emas dunyoviy rahmi. shuning uchun ularga yer yuzida qolishga imkoniyat bergan garchi bir davlat tarzida bo'lmasa-da, shaxslar tarzida yahudiylar hamma joyda quvilib qochqinda surgunda qolgan ana shu robbiylar deyapti shuning uchun ham robbiylar ya'ni olloh rububiyatidan o'zi bir yana ularni shaxslariga imkon beradi yer yuzida qolishligiga sizlarga rahm qilsa deganda maqsad shu n agar qaytsanglar yana qaytamiz degani yana ogohlantirish bu agar bir kun kelib yana ko'tarilib buzg'unchilikka qaytsanglar bilinglarki yana olloh sizlarga jazo berishga qaytadi ana shunday yoki agar yaxshilikka qaytsanglar olloh yana sizlarga qaytaradi imkoniyatini bu charxpalak nimani qilsang shunday qaytaveradi o'zingga olloh qaytaraveradi qaytar dunyo degani shu va jaanna jahannam kofirlarga jahannamni hasir qilganmiz bu ham umumiy agar sen kofir bo'lsang sen ham boradigan joying jahannam degani seni dushmaning kofir bo'lsa sen mo'min bo'lsang dushmaningni boradigan joyi jahannam endi jahannamni kofirlarga hasir qilganmiz degani hasir nima degani hasaro bir narsani urash aslida lug'atda ma'nosi masalan kofirlarni o'rab olib muhosara qilish deyiladiku qamalga olish ya'ni ana yani shuni mana vahsuruhum deydi kofirlarni qamalga olinglar demak bunga ko'ra ma'nosi jahannamni kofirlarga muhosara qilganmiz kofirlar jahannamda qolib ketishini bir muhosarada qolib ketishligiga o'xshatyapti olloh muhosarada degani qamalda ular undan chiqolmaydi ya'ni jahannam kofirlarga hasir qildik ya'ni muhosara qildik bu yerdan chiqib ketish yo'q degan yani. maqsad kofir kuchayib ketdi degan gap yo'q kofir muhosarada har doim dunyoda ollohni rububiyati muhosarasida undan chiqib ketolmaydi sen muammoni kofirdan izlama uni atom bombasi bor sun'iy yo'ldoshi bor bizda yo'q deb sen muammoni o'zing bilan robbingn o'rtasidagi aloqadan izla kofir doim muhosarada shuni qamalda <camel> <camel> u ikkinchidan bu dunyodan o'tgandan keyin ham <camel> kofir muhosarada jahannamni muhosarasida agar bir kofir bilginki marsga uchib ketsada marsda vafot etsa o'sha yerdan olib ketilib jahannamga muhosaraga solinadi u kofirni borgan joyi jahannam undan chiqaolmaydi buzoq yugurgani somonxonagacha degandek kofirni yugurgani jahannamgacha degan ana yani shu lil kafirina hasira jahannam kofirlarga hasir qildik degan ular muhosara makoni qildik yani hasirni yana ikkinchi ma'nosi bor hasir yotaydigan buyrani hasir deb nomlanadi arab tilida qadim zamonlarda somonlardan to'qilgan hozir plastiklardan to'qilinyaptiku demak kofirni yotaydigan joyi jahannam degani kofirga jahannamni hasir qilib berdik degan bilamizki kofir jahannamda yonboshlab yotish uchun olib ketilmaydi buni tahakkum deyiladi arab tilida istehzo sen yaxshilab joyingni jahannamdan to'shak to'shab beramiz senga degani qanaqa to'shak u olovlik to'shak olovlik hasir beramiz senga degani endi mana shu yerda yettinchi oyatni tugallanishi bilan sakkizinchi oyatni boshlanishligida bitta hikmat bor bu nima yettinchi oyatni tugallanishligi nima bilan tugallandi qarang v dushmanlaring kelib nimani egallasalar o'shani yakson qilish uchun keladilar dedi urush tatbirdan iborat ya'ni yaksonlik vayronalik keyin sakkizinchi oyatda qarang nima deyapti alloh asa ro shoyat robbinlar sizlarga rahm qilsa deyapti ikkita oyatni birlashtirsak shunday ma'no chiqadiki urush yoqimsiz lekin uni ortidan ollohni rahmati keladi degani urush yoqimsizligini olloh o'zi qur'onda aytib qo'yibdi sizlarga urush qilish bitindi u sizlarga yoqmaydi degan kimga yoqadi umr bo'yi yig'ib terib qurgan uyi bitta bomba tushib yakson bo'lib ketishligini kimga yoqadi umr bo'yi katta qilgan bolasi yaxshi ko'rgan ayoli yoki ayolini eri bitta bomba tushib yakson bo'lib ketishligini kimga yoqadi bog'rog'lar jannat makon o'lkalari yer bilan bitta bo'lishi kimga yoqadi hech kimga yoqmaydi lekin shuni bilingki asa shayan va huwa khayrul lakum bir narsalarni yomon ko'rasizlar lekin u sizlarga yaxshilik degan va va shayan huwa sharrul lakum bir narsani yaxshi ko'rasizlar holbuki u sizlarga yomonlik degan urushni hech kim yaxshi ko'rmaydi lekin shuni bilingki agar bizga yo din bilan yashash islom dini bilan yoki urush qilib hamma joy vayron bo'lib ketishligi o'rtasida ixtiyor qilish bizga kelayotgan bo'lsa shunga majbur bo'lsak biz albatta din bilan yashashni ixtiyor qilamiz garchi butun dunyo yakson bo'lib ketsa ham chunki bilamizki bu dunyo yakson bo'lib ketsa ham oxirat bizga yaxshi qoladi shunda va bu dunyo yakson bo'lib ketishligi ortidan dunyimizga ham rahmat kelib chiqadi mana shuning uchun ikkita oyat bir biriga bog'lanyapti hozir sen yomon ko'rasan hamma joy vayron bo'lib ketishligini lekin bunda senga ollohni rahmati bo'ladi ba'zan ollohni rahmati dunyoviy ko'rinishda keladi bizga urush ortidan ba'zan ollohni rahmati oxiratga tegishli bo'lib keladi urush ortidan dunyoviy ko'rinishda kelishligi urushdan keyin ummat uyg'onadi xuddiki yer og'darilgandan keyin yerga to'kilgan donlar ko'karganidek urushdan keyin xalq ko'karadi bunga dalil urush bo'lgan xalqlarni qaang germaniya qachon germaniya bo'ldi ikkinchi jahon urushida ruslar bosib kelib hamma egallagan joyini yakson qilib tashladi yer bilan bitta qilib ana shundan keyin germaniya oyoqqa tura boshladi yangi avlod paydo bo'ldi qiynalgan avlod kuchli avlodni e yetkazib chiqardi butun dunyoda germanlarni texnologiyasi eng ilg'or texnologiyalardan bo'ldi yaponiya qachon yaponiya bo'ldi amerikanlar yadroviy bomba tashlab yubordi nagasaki bilan hiroshima yer bilan yakson bo'lib ketdi mana olloh oyatda ma aytganidek hamma joydi yer bilan bitta qilib metallonga aylantirib tashlagandi ana shundan keyin yaponiya oyoqqa turdi yangidan uyg'ondi hozir afg'oniston xalqini qarang Amerikanlar 20 yil 30 yil yer bilan bitta qildi hamma joyda. o'sha xalq uyg'onyapti endi oyoqqa turyapti va hokazo urushni ortidan demak birinchidan dunyoyimizda ham Allohning rahmati kelib chiqadi ana shuning uchun tadbirdan keyin rahmat keltirilyapti yani hech kim istamaydi yer bilan bitta bo'linishni, lekin uni orti rahmat bor agar sen dining uchun üçün, shunda yer bilan bitta bo'lsang inshaalloh bu dunyonga ham oxiratinga ham rahmat bo'ladi endi oxiratinga rahmat bo'lishli tushunarli masalan urushni ortidan musulmonlar dini bilan yashashlik imkoniyati paydo bo'ladi urush bo'lmasa mana xitoyda turkistonliklarga qilayotgan siyosatini qarang uyingizda yoningizdagi to'shagingizgacha biri kirib oladi diningiz bilan yashaolmaysiz urushni ortidan afg'onistonni qarang shomni qarang boshqa o'lkalarni qarang insonlar dini bilan yasha oladi ollohni rahmati kelib chiqadi agar urush bo'lmasa mana shu kofir texnologiyasi sabab sizni uyingizgacha kamera o'rnatgan ko'chada ham hamma joyiz kuzatuvda o'zizcha sivilizatsiyani yaxshi ko'rasiz sizga lekin yomonlik bo'ladi hech diningizga amal qilolmaysiz barmoq izizgacha davlat ro'yxatida turadi ko'zingizni nurigacha davlat ro'yxatida turadi sizni bolangizgacha xo'jayinlik qiladi mana kofirlar egallaganda shunaqa bo'ladi urush bo'lsachi texnologiya orqaga ketadida garchi bu yoqimsiz bo'lsa ham lekin inson dini bilan yashashligi rahmati keladi unga bu olatimizga tegishligi rahmat degani shuning uchun ham hech qachon din bilan urush sizga ixtiyor berilsa urushdan qo'rqib dinigizni boy bermang din bilan yashashimiz kerak deng garchi hamma joy yaksam bo'lib ham ana shu Alloh oyatda aytgan narsa sizlarga urush bitilingan yoqmaydi lekin bir narsani sizlar yomon ko'rasizlarki sizlarga o'sha yaxshi degan rahmati ollohni bugun senga mana afg'oniston bo'lib ketsin deysanmi degan odamlar borku biz xohlamasak ham agar o'shanaqa bo'lib ketsa ollohni rahmati u sen faqat dunyoviy nazar bilan qaraysan ui yakson bo'lib ketishligiga ana shuning uchun buni azob deb o'ylaysan lekin agar oxirat nazari bilan qarasang bu metallonga aylanib ketishlik ortida ollohni rahmatini ko'rasan endi mana shu yerda to'xtaymiz hozir biz oyatni shunday sharhlab chiqdik tafsilotiga kirmadik tafsilotiga endi kirishamiz yahudiylarga ikki marta berilgan bu ko'tarilish qachon bo'ldi ular ikki marta ko'tarilgan paytda kimlar ustlarga ularni tashlandi buni tafsilotiga endi kirishamiz oyat tushunarli bo'lishi uchun birinchi o'zini sharhladik bu oyatda hozir mana shu o'qigan oyatlarimiz beshinchi oyatdan sakkizinchi oyatga qadar asosan uch xil tafsir bor shularni birma bir o'rganib chiqamiz birinchi tafsir buni mutaqaddim ulamolar tafsiridan topamiz hamma o'tmishdagi ulamolar kasir qurtibi boshqalar ularki yahudiylarni bugun ko'tarilishini hech ko'rmagan olimlar ular o'zini zamonasigacha bo'lgan voqealarga tushirib tafsir qilishgan shuning uchun ularni fikri bo'yicha yahudiylarni bu ikki marta ko'tarilishini ikkisi ham risolat kelguncha o'tib ketgan birinchi ularni ko'tarilgan zamoni fasod qilgan zamoni ularni zakaryo alayhissalom ashayo alayhissalom zamonlarida bo'lgan ya'ni davud sulaymon alayhissalomlardan keyin bir kuchayib qoldiku ular o'shandan keyin buzilgan va payg'ambarlarni o'ldirishni boshlashgan Zakariya alayhissalomni o'ldirishdi ashyo alayhissalomni o'ldirishgan Zakariya alayhissalomni o'ldirishganining sababi maryam bilan uni ayblashgan navuz billa maryam iso alayhissalomni tug'gan paytda sen tug'dirding shuni chunki maryam seni qaramog'ing edi boshqa hech kimni oldiga ki kirib yurmasdi deb u kishini zino qilganga chiqarishgan au keyin u kishi bir daraxt ichiga kavoykiga yashiringan paytlarida daraxt yopilinadi Allohning izni bilan ammo etaklari chiqib qoladi Alloh shahodat taqdir qilgani uchun shuni chiqarib qo'yishligini taqdir qilgan ba'zilar aytadi <laughs> <ite de> shayton shunda <laughs> ularni etagini kuchini etagini ularga yahudiylarga ko'rsatib beradida al muhim shundan keyin yahudiylar u kishini topib kelib daraxtni aralab tashlaydi ashiyo payg'ambarni ham shunaqa qilib o'ldirishgan degan gap bor şu, ularge. Ularge bir tuhmatlar bilan ana shu ularni birinchi ko'tarilgan vaqtdagi fasodi o'shanda birinchi va'da vaqti keldi ularga olloh ularni ustidan bir kuchlik bandalarini tashladi urushqoq bandalarni ular kim deganda yana har xil tafsillarda aytishadi ba'zilar aytadiki jolud deydi buni baqara surasida tafsilotini o'tamiz ba'zilar aytadiki buxtinassor bobil podshohlari ba'zilar amoliqolar deydi ba'zilar senhori degan bir fors podshohlari deydi muhim ko'pchilik ittifoq qilgan narsa o'sha tarix muqaddam mutaqaddim ulamolardan ular o'sha forsliklar ya'ni va bobil ahli olloh ularni ustiga tashlagan bular kofirlar hammasi yani zolimni zolimni ustiga tashlar ekan ollohmin va zolim ollohning qilichi deyiladi shuning uchun olloh o'sha zolimni o'zidan ham intiqom oladi va u bilan boshqa zolimdan ham intiqom oladi jolud ham mutinaor hamaam sinhorib ham yoki boshqa o'sha bay nimani banu isroilni ustiga tashlangan zolimlar hammasi zolim lekin olloh zolimbilan zolimni daf qiladi ba'zi zolimlarni bas ustiga bosh qilib qo'yamiz degan ma'nosi ham shu ul mudofaa deyiladi ular jangda kuchli bo'lganligi uchun ibad lana deyapti olloh buni tushuntirdik va uli bas jangari odamlar deyapti shadid qattiq odamlar uni olloh ibadul lana deb nomlagani biz bandalarimiz uchun ulardan intiqom oldik degan ma'no ham bor bu yerda zakariyo alayhissalom uchun yoki boshqa payg'ambarlarni o'ldirishgani uchun olloh bu zolimlarni olib keldi mana manabu yahudiy zolimlarni boshiga bu voqealar baytul maqdisda milotdan taxminan olti yuz yillar avval bo'lgan yahudiylar ham o'zlarini kitoblarida buni asrul bobiliy deb zikr qiladi bobil asirligi ya'ni yahudiylar bobil shahriga asir qilib olib ketilishligi o'shanda baytul maqdis harob qilingan bobilliklar tomonidan ular bosib kelganda bu yerlarga uyma uy yurib yahudiylarni o'ldirishgan asr qilib tiigini olib ketishgan olloh va'da qilgan narsa mana shu oyatda aytilgandek jasu hilalat deyar uyma uy yurib ularni asir olingan undan so'ng oradan taxminan qirq yillar o'tib ular yangi avlodi keladi yahudiylarna ya'ni asirlikda ularni ko'zi ochiladi xuddiki mana misrda firavn asirligida ko'zi ochilib qisman bo'lsa ham ollohga qaytishdiku ular Musa alayhissalom ergashib chiqib ketishdi misrdan ana shunga o'xshab bobuldagi asrlikdan keyin ham ular ko'zi ochiladi ozroq va allohga qaytishadi shunda Alloh ularga yana ikkinchi imkoniyat berishni boshlaydi bobil ahlini ustiga Alloh forsliklarni tashlaydi deyilgan forsliklar bilan Bani isroil ittifoq tuzib o'sha Bani isroilni asir olib kelgan Bobilliklarga qarshi urushad va g'alaba qozonishadi shundan keyin forsliklar bu bani isroilga baytul maqtishga qaytib ketishlikka izn beradi bu yerda forsliklar ham mo'min bo'lgandan emas lekin dushmaningni dushmani do'sting degan qoidaga binoan forsliklar bobilliklar bilan dushman bo'ladi bobilliklar bo'lsa bani isroilni dushmani shuning uchun ular forsliylar bani isroilga yordam bergan o'zlarini dushmanlariga qarshi boshqa bir dushmanga urush qoidalaridan shuning uchun olloh oyatda aytgan narsa sodir bo'ladi shunda so'ngra sizlarga ey bani isroil ularga qarshi ya'ni bobilliklarga qarshi ikkinchi marta g'alaba berdik ya'ni kimni yordami bilan Forsliklar yordami bilan o'shanda ular bola chaqalari mollari ko'payib qolgan shuning uchun amdadna bi amvali va banin mollar bilan bolalar bilan sizlarga madad berdik. Va berdiksizlarni nafarilarni ko'p qildik deyapti ya'ni bobilliklar forsliklarni qo'lida qirilib ketgan bana isroilliklar ko'payib ko'payib tug'ib hatto o'sha ularni asir olgan bobulliklardan da adadi ko'payib ketgan bobulliklar qirilgani uchun urushlarda va bani isroil o'zi tug'ib ko'paygani uchun ularni kitoblarida ham o'zi aytilingan robb taolo sizlarga aytadi ey bani isroil urslemdan bobulga olib ketilingan bani isroil uylar quringlar o'sha bobulda ya'ni ko'payinglar bog'lar ekinglar meva chevalarni ko'paytiringlar tug'aydigan xotinlar olinglar o'g'il qizinlarni ko'paytiringlar o'sha yerda ko'payinglar kamaymanglar degan gap ularni kitoblarida kelgan shuning uchun aytdik mana tug'ish kerak ko'payish kerak ana shu urushlarda ularni ko'pligi qo'l kelgan bobulliklardanda ko'payib ketishgan shuning uchun ham fosliklar bularga yordam bergan bobulga qarshi va shuning uchun ham olloh aytyaptiki sizlarni bola chaqa bilan mol dunyo bilan madad berib yana nafarilarni ko'p qildik deyapti nafar nima dedik jang qilaylik desa javob beradigan seni hamtavoqlaringga nafaring deyiladi Demek bu tafsirga ko'ra bani isroilni nafari kim forsliklar bo'lgan yordamchilari ya'ni jangga chaqirsa ularga yordam bergan ana shu sabab bilan xullas ular ikkinchi marta yana baytul maddisga qaytib keladi ya'ni ammo yuqoridagi tuya misoli yana ularga zarba masali tushadi shunda ular nimaga ketdi baytul maddisdan qul bo'lib nima sabab qaytib keldi unutishadi yana yomonlik qilishni boshlaydi shuning uchun olloh oyatda shu yerda ularga tanbeh bergan yaxshilik qilsanglar o'zinglarga mana ko'rdinglar yaxshilik qilsang olloh senga nusratni qaytardi yomonlik qilsang xuddi shunday olloh senga jazosini ham qaytaradi ammo ular yaxshilik qilmadi yomonlik qildi keyin qaytib kelib aytilingan yahyo alayhissalomni o'ldirgan ular u kishini o'ldirishlikni sababi ham har xil sabablarda mufassirlar zikr qiladi ba'zilar aytadiki bir podshoh o'zini xotinini qiziga uylanmoqchi bo'ladi yahyo alayhissalom buni harom deydilar o'shanda bunga fatvo chiqarib ber deydi podshoh ba'zilar aytadi o'sha podshohni qizini o'zi ham fatvo chiqarib ber deydi malika bo'lish uchun ba'zi o'sha podshohni xotinini o'zi ham fatvo chiqarib ber deb talab qiladi deydi al muhim uchalasi ham til biriktirgan podshoh uni xotini yoki uni qizi o'zi bir fohisha ayol bo'lgan deyilgan u qizni ham shuning uchun dadasini eriga ham tegishga rozi xullas o'shanda yahyo alayhissalomdan fatvo talab qilishadi tabiiyki yahyo alayhissalom bunga fatvo bermaydilar ana shunda u kishini kallasini uzdirishadi u kishi kallasi uzilgan holatda ham harom harom deb turar ekan ya'ni o'zingni qizingga uylanishing harom shu asranni qizingga xotinni qiziga harom deb turgan ana shu paytda ikkinchi fasotlaridan keyin allohni ikkinchi va'dasi keldi endi mana shu oyatda aytilayotgan narsa faida vadul axiro oxirgi va'da kelsa endi yahyoni o'ldirganda ya'ni iyu yana izlarni yuzingizni qora qilish uchun dushman keladi endi deyapti kim keldi endi ikkinchi marta ular yahu alayhissalomni o'ldirgandan keyin iso alayhissalomni ham o'ldirishga harakat qilishadi iso alayhissalomni olloh ko'tarib qo'yadi maryamni zoniyaga chiqarishadi va hokazo buzg'unchiligi ko'p sanog'i yo'q yahudiylarni yani ana shunda olloh ularni ustidan endi deb tashlagan ba'zilar buni buxtunassor deydi ikkinchi marta kelganini birinchi marta kelganini bo'lsa buti de dadasi deydi lekin aksar tafsirlarda qadim ulamolarda bu ikkinchisida rumliklar keladi deyilgan yani. va kelgan ham haqiqatdan chunki qustontin hozirgi qustontinyani qurgan inson shuni onasi ya'ni hozirgi qustontinyani deganda istanbulni nazarda tutyapman qadimda qustontinya deb nomlanganku O'sha onasi nasroniylikni qabul qiladi bu narsalar tabiiyki iso alayhissalomdan keyin bo'lyapti iso alayhisalom ko'tarib ketganliklardan keyin va yahudiylardan intiqom oladi <Net> ular yahyo alayhissalomni o'ldirgani uchun ham va iso alayhissalomni o'ldirgani uchun ham ular o'ldirdi deb o'ylaydiku nasroniylar asli o'ldirmagan ko'tarilib ketganlar ammo ular o'ldirdi deb o'ylaydi shuning uchun ulardan intiqom oladi rumliklar baytul mahdisni rumliklar egallaydi va masridi aqsoni axlatxonaga aylantirishadi sulaymon alayhissalomni mehrobini davud alayhissalomni mehrobini o'rnini chunki ular buni yahudiylarni ibodatxonasi deb o'ylaydi va ular o'rniga uni kanisa quradi va yahudiylarni yana qirg'in birod qilib qatlom qilishadi mana shu olloh oyatda aytgan narsa sizlarni yuzinglarni qora qilish uchun mana ikkinchi dushman rumliylar keldi avval ana ular bobilliklar qanday baytul maisa kirib harob qilgan bo'lsa endi rumliklar ham xuddi shunday masjidga kirib kelib u yerda ham axlatxonaga aylantirishdi va nimaga ega chiqsalar o'sha narsani yer bilan bitta qilishdi shu bilan yahudiylar maqdisda qolmadi ularni ibodatxonasi <muchos> ham axlatxonaga aylantirilgan hatto ayollar hayz hayzlattalarini tashlardi dovud sulaymon alayhissalomni mehroblarini o'rniga deyilgan nasroniylarni ayollari ya'ni bular ham bu johilligidan aslida yahudiyni yomon ko'rishing senga yahudiyni muqaddasotini <muchos> otini poymol qilishingga huquq bermaydi sulaymon dovud alayhissalomlar bizni ham payg'ambarimiz ammo bu johil nasorolar shunaqa qilib tajovuz qilib yuborgan va shu bilan Baytul Maqdis rumliklarni qo'lida qoldi to musulmonlar kelib u yerda fath qilganga qadar umar roziyallohu anhuni zamonida Baytul Maqdis fath bo'ldi va o'sha yerdagi axlatxonani tozalaganlar va o'sha yerda masjid qurganlar umar roziyallohu anhu keyin endi shu orada olloh asa robbikum ayarhamakum deganda yahudiylarga sizlarga robbinglar shoyat rahim qilsa rahim qildi ham ular uh, madinaga qochib kelgan rumliklarni qirg'inidan shundan mana madinadagi uchta yahudiy toifasi tashkil qilib tashkil bo'lib qolgan banu qurayza banu qaynaqo banu nazir degan yahudiylar olloh rahm qilib ularni yer yuzidan qirib yubormagan madinaga qochib kelgan ular qochib kelishligini sababi kitoblarni eshitishgan bo'lgan yaqinda bir payg'ambar keladi u yana hali baytul maqdisni fath qiladi uni ashoblari o'shandan keyin yana biz qaytamiz baytul maqdisga o'shangacha mana shu yerda turib turamiz u vaqtlarda yasrib deb nomlanardi yasribga o'sha payg'ambar hijrat qilib keladi degan narsalarni kitoblarida ular topishgan bo'lgan shung uchun alloh o'z ajjalla ularga aytganku ularga o'zlari tanigan narsa kelganda kofir bo'ldi o'zlari shuning uchun olloh oyatni davomida qarang nima deyapti bu agar yana buzunchilikka qaytsanglar biz qaytamiz yoki agar yaxshilikka qaytsanglar yaxshilikni qaytaramiz ular qaysi birini qildi payg'ambarimiz kelganda qaysi birini qildi ular yaxshilikchu ergashdimi rasulullohga yo'q yana buz'umchilikka qaytishdi banu nazir ham rasulullohni o'ldirmoqchi bo'ldi banu qaynuqo ham banu qurayza ham hammasi buzg'unchilik qildi mushruklarga yordam berdi musulmonlarga qarshi shuning uchun bular birin ketin qirg'in qilindi yana surgun qilindi qaytishgandi yomonlikka olloh yana intiqomga qaytdi shuning uchun mana shu oyatning tafsirida qotadi rhimloh aytganlar tovbinlardan ana shu sizlar agar yomonlikka qaytsanglar biz ham qaytamiz jazoga deganining tasdig'i rasululloh salllohu alayhi vasallam zamonida bo'ldi bu deganlar olloh muhammad va ashoblarini bularni ustiga tashladi keyin uchta yahudiylar qabilasini ham surgun qilib quvg'in qilib madyadan chiqarildi oxiri haybarda haybarda ularni yurti fath qilinib vaqtincha qoldirildi keyin umar roziyallohu anhu ularni quvib chiqarganlar haybardan shu bilan daf bo'ldi ular buni tafsilotini azob surasining yigirma olti yigirma yettinchi oyatlarida hashr surasining avvalida batafsil gapirdik xosha aytganlar demak bu tafsirga ko'ra mutaqaddim ulamolar tafsirlarii hammasidan chiqyaptiki ikki marta olloh bani isroilga kofirlarni boshiga tashlagan va bir marta muhammad alayhissalom ashoblarini ularni boshiga tashlagan ana shu bilan yahudiylar yo'q bo'ldi deyishgan endi ko'ryapsizmi mutaqaddim ulamolar tavsiri bo'ldi bu hozir tushyapti oyatga to'g'ri lekin bunga ko'ra bo'ldi yahudiylarga ko'tarilishi intiqom tugab qolyaptida endi yo'qdek go'yoki buni sababini aytdik o'tgan ulamolar bularni ko'tarilishini hozirgi bizni zamonimizdagi ko'tarilishi va buzug'unchiligini ko'rmagan ana shuning uchun hammasini o'tib ketgan deb ta'sir qilib qo'yishgan hozirgi ko'tarilishi nima unda ularni hammasi o'tib ketgan bo'lsa hozirgi buzg'unchiliklari nima bu hozirgi buzg'unchiliklari ko'tarilishligi ularni o'tmishdagi buzg'unchiligi ko'tarilishliklarini oldida undan ham kattaku ular bunga bitta yo'l bilan javob berishligi mumkin bo'lardi o'tgan ulamolar vayin o'tdim o'tna degan oyatga binoan qaytsanglar qaytamiz deganda demak hamma zamonda ular buzg'unchilikka qaytsa olloh yana hamma zamonda ularga intiqomga qaytaveradi degan bir yo'l bilan ularni tavsirini yechimi chiqishligi mumkin lekin baribir bir ishkal kelaveradi ikki marta buzunchilik qilasizlar oxirgisi degan gaplar jumboq bo'lib qolaveradi bu tafsirlar bo'yicha ana shuning uchun hozirgi zamon ulamolari ikkinchi bir tafsirni aytadi ular uchta tafsir bor asosan dedimku endi ikkinchi tafsirga o'tyapmiz mana ular aytishadiki yahudiylarga va'da qilingan ikki marta ko'tarilish va ikki marta buzunchilik ikkalasi ham risolat kelgandan keyin bo'lgan narsalar bo'ladi va vabo'ladigan narsalar chunki risolat kelishidan avvalgi ularni buzg'unchiligini sanog'i yo'q ikki marta emas u unga sanog'i yo'qligiga dalil Alloh qur'onda aytgan: kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan fariqan kazzabtum taqtulun." sizlarga har qachon bir payg'ambar sizlarni nafsinglar ishtaha qilmagan narsani olib kelsa sizlar kibr qilaverasizlarmi bir firqasini o'ldirib bir firqasini yolg'onga chiqarib bir firqasini o'ldiraverasizlarmi degan e'tibor bering ular tarixida payg'ambarni o'ldirib kazobga chiqarganni fasodini sanog'i yo'q ekan shunga binoan demak ikki marta deganda ko'tarilib buz'unchilik qilishligi risolat kelgandan keyin ikki marta ko'tarilib buzg'unchilik qilishligi shuning uchun ham iaja kelsa deyapti va oliy bo'lasizlar buzg'unchilik qilasizlar deb kelajak zamonda bo'ladigan ish tarzida gapirilyapti shunga binoan ularni birinchi buzg'unchilik qilishligi payg'ambarimiz salallohu alayhi vasallam madinaga kelgandan ki keyin bo'ldi rasululloh bilan ittifoq tuzishdida keyin qurashga yordam berishdi hammasi uchala qabila ham banu qanqo banu qurayza banu nazir qabilalari o'shanda ularga birinchi ollohning jazo va'dasi keldi ularni ustidan olloh ibodini tashladi ana bu tafsirga ko'ra allohning ibodi payg'ambarimiz va sahobalar bo'ladi ana shuning uchun ibod deb nomlayapti olloh bularni mo'minlarga ishlatiladi ko'pincha iboda deb o'tdikku ular o'liyaasida haqiqatdan kuchli sahobalar edi shadid baquvvat sahobalar edi yahudiylarni uyidan olib chiqib o'ldirilgani o'ldirildi qu'vqin qilingani qu'qin qilindi bu narsa bo'lib o'tdi wa keyin degan edi so'ngra sizlarga ey yahudiylar ularga qarshi ikkinchi marta g'alaba berdik bu hozir bizni yashayotgan zamonamiz endi ya'ni yahudiylarga olloh bizga qarshi g'alaba berdi mollar bilan bolalar bilan sizlarga madad berdik ya'ni yahudiylarga madad berdi olloh ular ko'payib qolishdi işte, butun yer yuzidan yig'ilib kelishdi işte, mana shu e, isroil falastin mintaqasiga mol bilan madad berdik degani ya ham bugungi kundagi holatga ayni tushadi chunki aytdik butun dunyoni iqtisodini egallab olgan ular bank tizimlarini hammasini yahudiylar boshqaradi axborotni hammasini boshqaradi ular ollohni izmi bilan albatta olloh shuni ularga shunaqa qilib bergan ekan bizga qarshi ya'ni musulmonlarga qarshi ularga ikkinchi marta alloh imkoniyat beryapti nimaga ularni yaxshi ko'rgandan bizni yomon ko'rgandanmi yo'q ularni yiqitish uchun va bizni o'ziga qaytarish uchun ey yahudiylar sizlarni biz nafarilarni ko'p qildik degani buni ham tasdig'ini bugun ko'rib turibmiz butun dunyo yahudiyni nafari axborot media yahudiyni nafari ularni qo'lida xizmat qilyapti ya'ni shuning uchun bugun falastin haqida bir video chiqarsangiz uchib ketaveradi ular nafarlari o'chirib yuboraveradi amerika g'arb davlatlari ularni da nafari ana shu sizlarni nafaringlarni ko'p qildik degani shuning uchun ham e'tibor bering ularni bola chaqasidan ko'ra moli birinchi o'ringa qo'yilinyapti va nafari ko'pligi bola chaqasidan ham ko'proq deyilyapti haqiqatdan chunki yahudiyni bola chaqasidan ko'ra moli va nafari ko'proq shuning uchun orada ko'p vaqt o'tib ketganligiga ishora qilib summa dedi lloh musulmonlar baytul maqdisga kirgandan keyin oradan bir ming to'rt yuz yillar o'tib yahudiylar keyin qayta kirib keldi baytul madizga balfur vadasi deb nomlanadi bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yillarda usmoniy xilofot yiqitilinib shu uchun abdulhamidni yiqitishdi abduhamid ularga imkon bermagani uchun shu bilan isroil davlatini tashkil qilib ikkinchi marta yahudiylar baymaiga kirib keldi rasulullohni zamonidan beri hech hechham hali yahudiylar bunday kirib e, davlat tikilolmagandi ammo endi ikkinchi marta olloh ularga imkoniyat berganda ular nima qildi olloh oyatda aytgandik agar yaxshilik qilsanglar o'zinglarga deganda yomonlik qilsanglar ham o'zinglarni ziyoninglarga degandi ular nima qildi yaxshilik qildimi kirib yo'q mana shu bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan beri britaniya balfur degan odam siyosatchisi boshchiligida ularga davlat tiklangandan beri ular yomonlik qilib kelyapti ziyoni o'ziga ekan o'shandan beri ular musulmonlarni bolalarini ayollarini bombordimon qilib o'ldirib kelyapti aybi yo'q beayb odamlarni qamoqqa olib kelyapti buzunchiligi tugaganligi yo'q ikkinchi ko'tarilish zamonida şey yashayapmiz demak hozir biz bu tafsir bo'yicha yahudiylarni ikkinchi va u nima oxirgi ko'tarilish zamonida şey yashayapmiz o'sha va'da kelganda olloh nima degandi oxirat va'dasi kelsa endi haligilar yana sizlarni yuzinglarni qora qilib keladi hozir biz oxirat va'dasini kutyapmiz shuning uchun ham buni oxirat degan e'tibor <laughs> bering qiyomat yaqinlashganda musulmonlar yana baytul mahdisni oladi yahudiylar yuzini qora qilib yana baytul maqdisga kiradi musulmonlar mahdiy boshchiligida iso alayhissalom boshchiligida baytul maqdis fath qilinadi yana va qanday birinchi marta mana sahobalar baytul maqdisga kirib kelgan bo'lsa fath qilib xuddi shunday yana baytul maqdisga kirib kelishadi demak o'sha avlod sahobalardek avlod bo'ladi darajotda bo'lmasa ham shijoatda sabablarda tutishlikda ulugbasi shadid bo'lishlikda ibadutlloh bo'lishlikda sahobalardek sabablarda sahabalar tutgan avlod qanday sahobalar kirib kelgan bo'lsa birinchi marta xuddi shunday kirib keladi ular ham va nimaga ular ega chiqsalar o'shani yakson qiladilar ya'ni nimani egallasalar yahudiylar narsalaridan ma'alov <mâ> deganda musulmonlar o'shani ustiga chiqib hukmron bo'lsa yahudiylar narsalarini uni yakson qiladi yoki yana bir tafsir yahudiylar nimaniki katakon bo'lib egallab olgan bo'lsa musulmonlar o'shani yakson qiladi degan qattiq <münen> urushlar bo'lishligiga ishora musulmonlar yahudiylarni yakson qiladi ya'ni bu tafsir bo'yicha haligi daraxtdagidan ham toshdagidan ham yahudiyni olib chiqib o'ldirilinadiku mana shu voqealar bo'ladi endi e'tibor bering mana shu tafsir bo'yicha hozir birinchi marta qanday masjidga kirgan bo'lsala xuddi shunday kiradilar deyilyapti bir joyga birinchi marta kirganda keyin ikkinchi marta kiradi deyilish uchun birinchi kirgandan chiqib ketgan bo'lishi kerak haqiqatdan musulmonlar baytul maqtisdan siyosiy jihatdan chiqib ketdi jismonan turgan bo'lsada musulmonlar baytul siyosatdan chiqib ketdi o'shanda ikkinchi marta yana siyosati bilan qaytib kelishligiga ishora bo'lyapti tafsir bo'yicha buning uchun nima qilish kerak ekan sahobalar ibdulloh bo'lgandek ibodulloh bo'lishi kerak ekan yani ana shunda birinchi marta qanday kirgan bo'lsak baytul maqdisga xuddi shunday ikkinchi marta kirib kelamiz endi bu tafsir ko'rinishidan bu ham to'g'riga o'xshab ko'rinyapti qarang lekin bu tafsirga ham ba'zi ishkallar kiradi birinchidan oyatdan keyin olloh asa agar hamakum deganda shoyat sizlarga robbinglar rahm qilsa bilamizki agar o'sha şey, yahudiylarni toshdagidan daraxttagidan olib chiqib o'ldirilsa iso alayhissalom boshchiligida keyin yer yuzida yahudiy qolmaydi qanday qilib robbiyglar sizlarga rahm qilsa degan tafsirni tushsa de bo'ladi bu yerga endi o'tdim o'tna dedi olloh agar qaytsanglar biz ham qaytamiz qaytadigan yahudiyni o'zi qolmagan bo'ladi u tosh tagidan olib chiqib o'ldirilgandan keyin na dunyoda na oxiratda ularga olloh rahmati qaytmaydi endi ikkinchi bu tafsir bo'yicha musulmonlar birinchi marta masjidga qanday kirib kelgan bo'lsa ikkinchi marta shunday kirib keladi deyilyapti bu tafsirda hozir bilamizki musulmonlar faqat mahdiy baytul baymadi fath qilmadi undan avvalam salohiddin ayubiy fath qildiku birinchi marta kirib kelgandek ikkinchi marta yana kirib kelish degan tushunmay qoladi bu yerda hozir musulmonlar mahdiydan avvalam fath qilgan va hali yana mahdiydan avval ham ehtimol fath bo'lishligi mumkin hech kim bilmaydi uni shuning uchun mana bu yerda ishkal bu tafirga shubha tug'diradi keyin uchinchidan musulmonlar qanday birinchi marta kirib kelgan bo'lsa shunday kirib keladi yuzinglarni qora qilib deyilyapti musulmonlar birinchi marta baytul masidga kirib borganda kimning yuzini qora qilganedi yahudiynimi nasroniynimi nasroniylarni u yerda yahudiy yo'q edi umar rozialanh zamonida bu yerda hozir birinchi marta sizlarni yuzinglarni qanday qora qilgan bo'lsa ikkinchi marta ham hmshunday yuzinglarni qora qilib kirib keladi deyilyant birinchi marta musulmonlar yahudiylarni yuzini qora qilmadiku nasroniylarni yuzini qora qildi bu ham tushmay qoladi to'rtinchi ishkal uyma uy yurib uylarni orasidan sizlarni o'ldiradi deyilgan sahobalar bu darajada qilmagan yahudiylarni uyma uy yurib o'ldirib ommadan surgun qilingan masalan ham ishton yechib ko'rilinardi tuk chiqqan bo'lsa o'ldirilardi tuk chiqmagan bo'lsa qo'yib yuborilardi bu darajada uyma uy yurib yakson qilinmagan yani yahudiylarni shuningdek ikkinchi marta kirganda ham bu tafsirda aytilayotganda musulmonlar hozir baytul maqdisni yakson qilish uchun kirmaydiku yerda vayron qilish uchun kirmaydiku olloh aytyaptiki u kirganda ular nimaniki ustiga chiqsalar o'shani yakson qilib metalon qilish uchun kiradi deganda musulmonlar bir joyga kirsa uni metalon qilib tashlamaydiku atom bombasi tashlab bu musulmonlarni yoki sahobalarni holatiga tushmaydi bu narsa yana bir shubha bu yerda hozir bu yerda birinchi marta ko'tarilishi deyilgan bo'lsa rasulullohni zamonidagi holatini yahudiylarni u nimasi ko'tarilish edi uni madinada uchta qabilasi yashardi ular ham kofirlardan qo'rqib yurardi har bir payg'ambar keladi o'sha payg'ambar bilan birlashamiz sizlarni ko'rasizlar hali ko'zinlarga ko'rsatamiz deb yahudiylar kuchi yetmaganidan musulmonlar kelishini kutib yashardi kabiro deyiladigan darajada kuchi yo'q edi mana bu ham Man bu ikkinchi tafsirda hozir shubhani tug'diradi mana bu tafsirni men zamonaviy olimlardan shu yaqin tariximizda o'tgan ulamolardan sharoviy rahmalh tafsirlarida ko'rdim qisman to'g'ri joyi bor qisman mana tushmaydigan joylari ham bor ekan e'tibor qilsak endi shuning uchun yana hozirgi zamon olimlarimizdan ba'zilari uchinchi tafsirda aytganlari bor bu endi umuman boshqacha tafsir bunga diqqat qilinglar ko'p narsalar o'zgarib ketadi bu tafsirda hozir bu tafsirga ko'ra ham yahudiylarni ikki marta ko'tarilishi risolatdan keyin bo'laydigan ko'tarilish o'tmishda bo'lmagan va biz hozir ularni birinchi ko'tarilish zamonida yashayapmiz chunki haqiqatdan qarasak tarixda yahudiylar hech qachon hozirgi ko'tarilinganchalik ko'tarilmagan na risolatdan avval na risolatdan keyin kimdir aytishi mumkin mana davud sulaymon alayhissalom zamonlarida ko'tarildiku ular desa to'g'ri lekin u fasod bilan ko'tarilish emas oyatda olloh nima degandi fasod bilan ko'tarilasizlar degan dovud sulaymon alayhissalom zamonlaridagi ko'tarilishi ularni ulug' lekin u isloh bilan ulug' u nazarda tutilmagan bu yerda ammo fasod bilan ko'tarilishini hozir qildi ular va qilyapti demak mana shu ko'tarilishi va fasodi butun dunyoni iqtisodini egallab ko'tarilishi butun dunyoda faxsh tarqatib ko'tarilishi buni aytdik to'rtinchi oyat tafsirida hozir <laughs> biz birinchi ko'tarilish zamonida yashayapmiz ularni <laughs> butun <laughs> yer yuzidagi ko'tarilishi bularni yani ana shu fil arz degan yani. endi birinchi va'da kelsa olloh ularni ustiga bir bandalarini tashlar ekan bu nima degani yahudiylar birinchi ko'tarilish zamonida basna alaykum sizlarni ustinglarga bir bandalarimizni jo'natamiz deganda de yahudiylar nazarda tutilmayapti bu yerda yahudiylar ko'tarilish zamoni kelganda sizlarni ey musulmonlar ustinglarga bir bandalarni tashlaymiz sizlar degani musulmonlar nazarda tutilyapti bu yerda yahudiy ko'tarilish uchun musulmonni ustiga olloh bir zolimni tashlaydi u ibad kim nasorolar salibiylar hozir biz birinchi ko'tarilish davrida yashayapmiz yahudiylarni dedik qanday ko'tarila oldi yahudiylar olloh musulmonlarni ustiga salibiylarni tashladi salibiylar britaniya boshchiligida fransuzlar boshchiligida va boshqa hammasi salibiylar bular usmoniy xilofotni yiqitdi olloh o'sha ibodini bu yerdagi ibod unga ko'ra kofir nasoratlarga ibod so'zi ishlatilishi mumkin dedik ana shu ibodini Alloh alaykum alayna biz ustimizga tashladi shundan yahudiylar ko'tarildi balfur va'dasi dedik baytul maqdisda ya'ni falastinda izroil davlati tiklandi bu nasoralar haqiqatdan uli qattiq kuch egasi edi ular poru ixtiro qildi qurol yaroq ixtiro qildi haqiqatdan kavniy ubudiyat qildi salibiylar ana shu bilan yahudiylarga falastinda izroil davlatini tiklab berdi bizni ustimizdan haqiqatdan ular uyma uy yurib va diyor musulmonlarni taftish qildi vaharigacha qilib kelyapti bu ishni salibiylar ham yahudiylar ham ikkalalari birlashib biz tomonda mana lilin orqali balshviklar orqali uyma uy yurib musulmonlar taftish qilinishi checheniston mintaqalarida ham xuddi shunday va arab o'lkalarida esa inglizlar fransuzlar italyanlar uyma uy yurib musulmonlarni taftish qilishi libiyada misrda falastinda irdaniya mintaqalarida hammasida tarix darslarida buni gapirib berdik haqiqatdan mana shu narsa tushadi uyma uy yurib ular musulmonlarni taftish qildi vakan va bu bo'lishi kerak bo'lgan edi biz hozir mana shu zamonda yashayapmiz olloh bizni ustimizga saribiylarni tashlab qo'ygan yahudiylar keyin davlat tiklab ko'tarilgan ikkalasi ittifoqdosh saribiylar bilan yahudiylar ya'ni endi olloh aytgandiki fa lakumul karrota so'ngra sizlarga ya'ni yana musulmonlarga ey musulmonlar ularga qarshi ya'ni o'sha salibiy yahudiylarga qarshi g'alabani qaytaramiz bu hozir biz kutayotgan narsa endi zamonimiz shunga qarab ketyapti salibiy va yahudiylarga qarshi g'alabani olloh bizga qaytarishlik zamoniga qarab ketyapmiz sizlarga mollar bilan bolalar bilan madad berdik degan haqiqatdan ummatni ichida hozir mol ko'p masalan arablarni molini qarang bunaqangi mol bo'lmagan hech qachon musulmonlarda tarixda bunaqangi mol bo'lmagan va ummat baniyni bola chaqasi ko'pligi ham ikki milliarddan oshdi hozir ummat deyilyapti bunaqangi ko'p bo'lmagan nafalar ko'p qil deygan hozir musulmonlarni nafari ko'p nafari degani agar hayal al jihad deyilsa mana yahudlarga qarshi xosatan butun davlatlar musulmonlar birlashga shay şey, turibdi yahudiylarga qarshi jang qilishga yahudiylarga jihod eshigi ochilinsa safarbar qilinsa nafar degani har qanday o'zim musulmonman degan odam labbay deydi ana shu sizlarni nafarinlarni ko'p qildik degani de ma'nosi bo'ladi albatta bu hozir bo'ldi deliz de buni lekin mana bu yahudiylarni zulmi sababdan pichoq suyakka borib taqiladida butun musulmon hay aal jihad nafarbar qilinadi ya'ni safarbar qilinadi va shu bilan yahudiylarga urush boshlanadi ular birinchi yiqilish davri keladi va quddus qayta olinadi shunda bu qachon bo'ladi shu iso alayhissalom zamonidami mahdiy zamondami yo'q undan avval ham chunki iso alayhissalom mahdiy zamonida bo'ladigani u ikkinchi ko'tarilishigda buni hozir aytamiz keyin olloh aytdikiagar yaxshilik qilsanglar o'zinglarga yomonlik qilsanglar ham o'zingga tabiiyki bu ham musulmonlarga aytilinyapti tafsir bo'yicha ey musulmonlar sizlarga quddusni qayta olib berganimizda undan tegishli xulosa chiqarib dininglarda sobit bo'lib yaxshilik qilsanglar ollohni yaxshiligi sizlarga ana shunday davom etaveradi agar yana aynisanglar o'zinglarni ziyoninglarga bo'ladi yana quddus qo'linglardan ketadi degan bu ham musulmonlarga xitob bo'lyapti bu tafsir sohiblari aytishadiki yahudiylarga buni tushirib bo'lmaydi bu chunki yahudiylarga in asantum ahsantum, ahsantum deyishga hojat yo'q ular yaxshilik qilmaydi hech qachon dalil bunga olloh oyatda aytgan sizlar bu yahudiylar sizlarga iymon keltirishligini tama qilasizlarmi degan umid qilmanglar ular iymon keltirmaydi yaxshi odam bo'lmaydi hech qachon degan shuning uchun ham bu tafsir sohiblari aytishadiki yahudiylarga aytilyapti deb bo'lmaydi musulmonlarga aytilnyapti ey musulmonlar sizlarga yaqin kelajakda quddusda olib berganimizda yaxshi odam bo'lib yursang o'zingga yomon odam bo'lsang yana qo'lingdan ketadi dalil bu, e, bu narsaga tarix musulmonlar yaxshi bo'lgan paytda salohiddin ayubiyni alloh jo'natdi quddusni olib berdi musulmonlarga musulmonlar aynigach yani. yana olib qo'ydi ular kofirlar quddusni yana endi mana shu tafsirda yana quvvatlaydigan bitta narsa asatum falaha degan joyi yomonlik qilsang ham o'zingni foydangga qiladi olloh uni ya'ni musibat mo'minga foyda olloh jil oyatda aytganidek ayting bizga faqat olloh bizni foydamizga yozgan narsa yetadi ana shunda ham olloh lana degan mana musibat bizni foydamizga bo'ladi rasululloh sollalohu alayhi vasallam hadisda mo'minning ishi qiziq hammasi unga yaxshilik yaxshilik yetsa shukur qiladi yaxshilik agar yomonlik sabr qiladi bu hamunga yaxshilik deganlar ana shuning uchun ham yomonlik qilsang ham olloh seni foydangga qiladi o'sha ishni baribir ya'ni seni o'sha yomonliging ortidan seni boshinga boshqa kofir zolimni tashlaydi u seni foydangga bo'ladi degan ollohga qaytaradi seni keyin endi oxirgi va'da kelsa u nima yahudiylarni ikkinchi va oxirgi ko'tarilish va'dasi bu qachon dajjol chiqqan zamonda bo'ladi shuning uchun ham oxirat va'dasi kelsa deyildi yahudiylar dajjol bilan endi baytul madisga hujum qilib keladi bu ham hadislarda kelgan qiyomat darslarida aytib berdik yetmish ming yahudiy baytul maqdisni qamalga olib turadi va baytul maqdisga bosib kiradi ular oxirgi kirishi va ko'tarilishi dajjol bilan ko'tarilishi ularni haqiqiy <haki> ulug' bu va haqiqiy fasod bu dajol haqida rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar yaminan aytganlaryamia vaasa o'ng tomonga qarab fasod qiladi chap tomonga qarab fasod qiladi hamma yoqni buzadi ya'ni ana shunda asu ular yana keladi sizlarni yuzinglarni qora qilish uchun ya'ni musulmonlarni yuzini qora qilib dajol chiqib keladi degan va dajol boshchiligidagi yahudiylar keladi va birinchi marta qanday qilib ular masjidga bosib kirgan bo'lsa mana hozir shu bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yillarda kirib keldi dediku yahudiylar va hozir ham mana bosqinchilik qilib kirib o'tiribdi baytun mais masjidiga xuddi shunday dajjol bilan oxirgi marta kirib keladi ular va nimaga endi ega chiqsa u yahudiylar hammasini yer bilan yakson qiladi va qilyapti ham hozir ham mana va endi ular ikkinchi marta dajjol bilan kelganda haqiqiy metallomga aylantiradi musulmon olkalarini bu hadislarda kelgan butun yer yuzida fasod qiladi dajol ana shu yahudiylarga va dajolga tushadi haqiqatdan ham degan sifat nimani egallasa yer bilan bitta qiladi hamma joyni ya'ni unga ergashmaganlarni ergashsang hamma ishing zo'r ergashmasang hamma joyini yer bilan bitta qiladi dajol sifatida aytilngan bir xarobani oldidan o'tadida uni ichidagi xazinalarga ido qiladi uni oldidan chiqib keladi ortidan ergashadi deyilgan e'tibor bering harobalar oldidan o'tadi bu degani dajjol bilan bo'lgan yahudiylar butun yer yuzini unga ergashmagan musulmonlar o'lkalarini xususan harob qiladi mana shu oyatda aytilgan ikkinchi ko'tarilish davri yahudiylarni nimani egallasaular hamma narsani yer bilan bitta qilishadi ular endi olloh keyin aytadiki oyatda asa robbikum hamakum mana bu ham musulmonlarga nido qilinyapti ey musulmonlar shoyat robbinglar sizlarga rahm qilsa yahudiyga aytib bo'lmaydi buni dedik yuqoridagi ikkinchi tafsir bo'yicha tushmay qoladi aytdik birinchi tafsir bo'yicha ham unchalik tushmaydi robbiylar shoyat sizlarga rahm qilsa deganda de, bu bataiq rahm qiladi degani de. sizlarga degani de, musulmonlarga olloh rahm qiladi qanday qilib iso alayhissalomn haqiqiy allohni rahmatidan u kishi u kishi tushib dajjolni o'ldiradilar va shundan keyin musulmonlar yahudiylarga urush qiladi ana shunda haligi voqea bo'ladi da, daraxtn tagidan tosh tagidan yahudiyni olib chiqib o'ldirilishi bu ikkinchi ko'tarilishdagi yahudiylarni qirg'ini bo'ladi bu iso alayhissalom tushgandan keyin bo'ladi ana shuni olloh sizlarga shoroyat robinglar rahm qilsa ey musulmonlar deyapti va haqiqatdan musulmonlar olloh rahm qilishga qilishga haqli odamlar ular yahudiylar emas ammo yahudiylar rahmga haqli emasligiga dalil olloh qur'onda aytgan robbing iylon bergan qiyomat kuniga qadar ularga yomon azobni torttiraydiganlarni jo'nataveraman degan rahm qilaman bir ularga demaginku musulmonlarga rahm qilaman ollohning rahmati muhsinlarga yaqin degan bu yerda o'sha mahdiy boshchiligidagi musulmonlar qamalda qolib ketgan bo'ladi yahudiylar tomonidan ana shularga olloh rahm qiladi muhsinin ular ularga rahm qilib olloh iso tushiradi keyin aytadiki vayn ottumuna bu ham musulmonlarga xitob qilinyapti ey musulmonlar endi agar yana qaytsanglar qaytamiz bu nima degani tabiiyki iso alayhissalom o'lgandan keyin mahdiy o'lgandan keyin zamon yana buzilishni boshlaydi agar o'shanda yana buzilsanglar yana qaytamiz degan haqiqatda shunday bo'ladi yana baytul bay tabiiyki kofirlarni qo'liga ketadi nafaqat baytul y hatto kabani buziladi qiyomatdan avval rasululloh salllohu alayhi vasallam aytganlar kavbani bir qoravoy kelib habashdan buzadi deganar ko'ryapsizmi qanday tushadi mana bu tafsir agar endi yana buzilsanglar yana bizni jazoyimiz qaytadi degan butun yer yuzida keyin musulmon qolmaydi agar taqvoga qaytsanglar yana qaytadi ollohni nusrati degan lekin qaytmaydi insoniyat shu bilan insoniyat yuzda tugaydi o'zi shuning uchun ham n oyatni oxiriga ja qarang jah jahannamdeapti jahannamni kofirlarga hasir qilganmiz ya'ni, yani, genmez, yani meydi, yeryüz cüdeyem, bu degani keyin musulmonlar qaytmaydi shu bilan yer yuzida faqat kofir qoladi hammasi jahannamga ketadi keyin ular deani ana shunda oyatlar juda yam tartibga muvofiq keladi demak bu tafsirdan hozir shunday foyda chiqadiki biz hozir modam yahudiylarni birinchi ko'tarilgan zamonda yashayapmiz bu bizga bir umid beradi ular yiqilar ekan demak yaqinda musulmonlar qo'liga qaytar ekan hatt mahdiydan aval ham va hatto iso alayhissalom tushishidan avval ham chunki iso alayhissalomni zamonlari mahdiy zamonida u ikkinchi ko'tarilish zamoni bo'ladi yahudiylarni ungacha qarab o'tirishga hojat yo'q inshaallohi yaqin kelajakda mahdiychiqishidan avvalam maqdis qaytib olinadi birinchi ko'tarilish yahudiylara yiqitilinadi musulmonlar quvvatga qaytadi ya'ni faqat bu tafsirga ba'zi shubhalar keladi oyat boshidan kelsak isro surasida yahudiylar haqida gapirib kelayotgundiku biz hozir musulmonlarga burib yubordik oyatni ma'nolarini sizlar sizlar degan joyi oh, yahudiylar emas musulmonlarga tegishlik dedik musulmonlar haqida gap o'tmadiku bir bu yerda desangiz birinchidan qur'on o'zi musulmonlarga xitob qur'onda shuning uchun sizlar deganda de, o'zi musulmonlarni tushunavering ana shunday deb bunga javob beramiz ikkinchidan nimaga bu yerda yayhalain amanu demadi masalan ko'pincha olloh iymon keltirganlar deb xitob qilib keyin ularga tanbeh beradiku birinchidan bu sura makkadan nozil bo'lgan isro surasi makki suralarida yayhalladina amanu deyilmaydi topolmaysiz hech ham topolmaysiz degani ikkinchidan bu yahudiylar ko'tarilingan zamondagi musulmonlar yaadi amanu deyiladigan zamondagi ya'ni sahobalar zamonidagidek tom ma'nodagi mo'min emas ular hozirgi zamondagi ummatni mana iymonini qarang ey yaadin amanu deyiladigan tom ma'nodagi mo'min emas tom ma'nodagi mo'minlarga aytilinadi yayhalladina amanu deb shuning uchun bu yerda ularga yayhalladin amnu deyilmayapti uchinchidan yayhalladina amanu deganda musulmonlar bir jamoat bo'lib turgan madinada hozir musulmonlarni bir jamoasi yo'q hamma yoq firqa firqa shuning uchun ham yayhalladina amanu deyilmagan kum kum sizlar sizlar deyilyapti endi yana bir savol tug'iladi oyatda qarang mana shuncha uch xil tafsir bor ekan jumboqlar bor ekan sizlar deganda kim nazarda tutinyapti ular deganda kim nazarda tutinyapti Ustingizga tashlaymiz bir bandalarimiz deganda u bandalar kim nazarda tutinyapti birinchi ko'tarilish ikkinchi ko'tarilish deyilyapti nimaga ularda hammasi jumboq qilingan kimligi aytilmagan chunki biz tafsir darslarida doim aytib kelyapmiz al ijmal yu'addid va al-bayan mujmal gap bir necha tafsirni beradi mana shu mujmal qilingandan ham uch xil tafsir chiqyapti mana agar bayon qilib berilinganda bu cheklanib qoladi bittaga bittaga cheklab qo'yilsa esa hamma zamonga tushaverishligi ma'nosi yo'qolib qoladi qur'on hamma zamon va makonga tushishlikka mos qilib tushirilgan ana shuning uchun o'tmishdagi ulamolar ham o'ziga moslab tushirgan buni yaqin o'tmishimizdagilar ham o'ziga moslab tushirgan hozir kelaydiganlar ham o'ziga moslab tushiryapti ehtimol bundan keyin keladiganlar yana o'ziga moslab tushraveradi qur'on ana shunaqa hamma har xil yo'llarga olsa bo'ladigan kitob bu <Aufsaregen> tafsirlarni birini boshqasiga zid deyolmaymiz shuni hammasini o'ziga to'g'ri bir yo'li bor lekin oxirgi aytilgan mana shu uchinchi tafsir eng voqelikka munosibroq tafsir va bu bizga umid beradi mahdiydan avvalham iso alayhissalomdan avvalham yahudiylarni birinchi ko'tarilish zamoni yiqilishligi bitilingan va'da ekan u mahdiy iso alayhissalom ikkinchi ko'tarilishligini zamonda keladi ular va yiqitishadi ya'ni ikkinchi ko'tarilishligini mana shu oyatdagi xulosa ya'ni bu tafsirni men abu qotada falastiniydan eshitdim mana shu hozir uchinchi aytilgan tafsirni endi keyingi to'qqizinchi oyatga o'tamiz bu oyatda olloh aytadikialbatta ushbu qur'on eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qiladi va solihlar amallar qiladigan mo'minlarga ularga katta ajr borligini bashorat beradi va oxiratga iymon keltirmaydiganlar bo'lsa ularga alamlik azobini tayyorlab qo'ydik deydi biz doim aytamiz qur'on oyatlari bir biriga bog'liq oyatlar bog'dan tog'dan kelavermaydi hamma mavzular bir biriga bog'liq tartib bilan ketadi savol qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qilinishi yuqoridagi yahudiylarni qissasiga nima bog'liqligi bor birinchidan shu yahudiylar qissasiga kiraverishdagi ikkinchi oyat isrof surasida nima deb boshlanganini qarang unda olloh aytadiki va musal kitaba hudan li bani isroil musoga kitobni berdik va uni bani isroilga hidoyat qildik degan endi o'shandan ularga bir g'urur kiradi go'yoki kitob faqat muso alayhissalomda bor mana o'zing qur'oningni ham tan olib o'tiribsan u hidoyat deydi va shu uchun endi payg'ambarimizga kitob kelganini u qur'onni hidoyatini tan olmaydi e bizniki bor o'zimizga yetadi deb ana shuning uchun o'shanaqa fikrlaydigan yahudiylarga aytilinyaptiki ha musoga kitob berilgan to'g'ri va uni hidoyat deyilngan ollohni o'zi aytgan uni hidoyat deb lekin mana bu qur'on bo'lsa deyapti undanda to'g'ri bu undanda to'g'rilikka hidoyat qiladi shuning uchun e'tibor bering oyatda yahdi lillati qoim demagan yahdi lillati hiya aqvam eng to'g'risiga hidoyat qiladi degan eng to'g'ri bo'lgan yo'lga degan undan chiqadiki tavrotdan ham to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi bu quron injildan ham to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi zaburdan ham to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi modomki ilohiy kitoblarni hammasidan eng to'g'ri hidoyat qilar ekan ilohiy bo'lmagan odamzodlar yozayotgan kitoblardan ham hammasidan eng to'g'ri yo'lga qur'on hidoyat qiladi yani ana shuning uchun ey yahudiylar mo'zoga kitob berildi u hidoyat deyilganidan g'ururga ketib bu payg'ambarni va unga berilgan bu kitobni tan olmayman deb turib olmanglar bu kitob o'zi eng to'g'risiga hidoyat qiladi degan ma'no bor ana shuning uchun alloh aytadi qarang ayting sizlar shu qur'on tavrotdan ham hidoyatliroq bir olloh huzuridan kitob kelgan bo'lsa shuni olib kelinglarchi men unga rostko o'zinglar ergashaman deydi payg'ambarga shuni aytishlikni ummatlariga buyurgan mana bundan bitta foyda chiqadi inson bir narsani to'g'ri deb bilsa undanda to'g'rirog'i kelsa unga ergashishdan kibr qilmasligi kerak ekan to'g'ri sizniki lekin undanda to'g'rirog'i keldi endi unga ergashing deyiladi agar kim mana shunday ergashmasa bu odamda yahudiylarda bor illat bor uki muttaassiblik balosi o'zinikini to'g'ri deb undanda to'g'risidan mahrum bo'lish bu ko'pincha mazhablarga məzxəb odamlarda uchratiladi masalan faloniy mazhab to'g'ri ahli sunnadagi bitta mazhab hech kim uni noto'g'ri demaydi imom boshimiz ustiga lekin undanda to'g'ri mazhab mana bu mazhab bir masalada masalan hamma masalada nemasak ham endi sen shunga ergash desangiz yo'q u falon mazhab o'zi to'g'ri men o'shanga ergashaman deb oladi ana shu yahudiycha hislat deyapmiz ha to'g'ri lekin bir narsani undanda to'g'risi kelib tursa undan to'g'risiga ergashish kerak to'g'ri bor uni qoyim deb nomlanadi aqvam bor undanda to'g'ri degani olloh aytyaptiki mana tavrot to'g'ri hidoyat lekin aqvamga hidoyat qiligan qur'on bor keldi u endi o'shanga ergashinglar degan ikkinchi bog'liqlik bu oyatni yuqoriga yuqorida bani isroilni qanday ko'tarilishi qanday keyin tanazzulga uchrashligi zikr qilindi shunga ko'ra ummatga aytilyaptiki ey ummat sizlar Anlaşı, Şimdi, kılışı, ham yahudiylarga o'xshab ko'tarilib keyin tanazzulga uchrashni istamasanglar qur'onni tadbiq qilinglar ana shu qur'on eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qiladi degan ma'no endi qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qilishi bu umumiy qilib aytganda hamma narsada agar buni tafsilotiga ki kirsangiz javon javon kitob yozish kerak bo'ladi ba'zi bir misollar keltirib o'tamiz unga qo'shimchalarni o'zingiz keyin qo'shavering qur'on eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qiladi hamma zamonda u faqat oltinchi asrda emas qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi hamma makonda faqat arabistonda emas qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi hamma masalada faqat diniy masalada emas bu umumiy tarzdagi asoslar bo'ldimi endi xos yana bir misollar keltiravering masalan aqida sohasida qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi biz aqidani ba'zi adashgan toifalarga o'xshab faqat aqldan olmaymiz faylasuflarga o'xshab va ba'zi toifalarga o'xshab faqat naqlni zohiriga suyanib qolib aql umuman ishlatilmasligi kerak ham demaymiz quronga qarasak aqida masalasida aql bilan naqlni qorishtirib keltiradi aqlni ishlatmaydilarmi deydi o'tgan ummatlardagi hodisalardan shunga misollar keltiradi aql bilan naqlni qorishtiradi demak qur'on aqida sohasida eng to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi ifrot bilan tafrit o'rtasida ya'ni juda e'tiborsiz tashlab ham qo'ymaydi aqlni masalan va aqlga juda urg'u berib naqldan naqldanda ustun darajaga qo'yib yubormaydi va shuningdek o'tgan ummatlar haqida ham quron o'tgan ummatlarni hodisalarini aqida tutishda eng to'g'ri hidoyat qiladi masalan biz iso alayhissalom haqidagi aqidamiz qarang qur'ondan olingan nima deyilgan yahudiylarga o'xshab iso alayhissalomni onalarini biz zinoda ayblamaymiz va nasroniylarga o'xshab iso alayhissalomni onalariga sig'inmaymiz qur'on bizni iso alayhissalom haqida bulge okay, allatii aqvam eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qilgan yuki u kishini ollohning rasuli deymiz onalarini siddiqi deymiz va shu bilan birga ularni oliha demaymiz ana shu qur'on hamma masalada eng to'g'ri yo'lga hidoyat qilishini aqidadagi misol ikkinchi bir misol qur'on axloqlarda ham eng to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek men go'zal xulqlarni tamomiy qilinishi uchun jo'natildim deganlar ollohni odobi bor ya'ni ollohga qilinadigan odob uni qur'on o'zini o'rniga qo'yishni buyuradi ollohga itoat qilinayotganda hech kimsaga itoat qilinmaydi ollohga osiy bo'lish bo'lsa hech kim siga itoat qilimaydi keyin insonga ollohdan keyingi eng haqi katta ota ona shuning uchun doim ollohni haqqidan keyin ota onani haqqini zikr qiladi keyin er xotin huquqlari aka uka huquqlari qarindosh huquqlari qo'ni qo'shni huquqlari podshohni xalqi ustidagi huquqlari xalqni podshoh ustidagi huquqlari hamma odob axloq masalalarida quron iaqvom eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qiladi tarix haqida ham va kelajak haqida ham qur'on eng to'g'ri yo'lni ko'rsatadi tarixdagi voqealarni gapirar ekan eng to'g'risini gapiradi kelajakni bashoratini berar ekan eng to'g'risini gapiradi siyosatda ham qur'on eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qiladi demokratik siyosat kabi hamma narsani halollab tashlamaydi kim xohlagan ishini qilsin kim xohlasa nimani gapirsa gapiraversin demaydi de de bu bilan hayot yurmaydi chunki va diktaturadagidek hamma narsani odamlarga fe'lni ham so'zni ham taqiqqlab tashlamaydi ba'zi narsalar bor huquqi bor inson gapiradi qiladi ba'zi narsalar bor insonni huquqi o'zida emas uni gapirmasligi ham qilmasligi ham kerak demak ana shu demokratiya va diktatura o'rtasidagi eng to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi quron iqtisodda ham xuddi shunday kapitalizm kabi yakka shaxsga boyib ketaverishlik huquqini berib jamiyatni davlatdan va mol mulkdan mahrum qilib qo'ymaydi yoki sotsializmdagidek shaxslarni moliyaviy huquqdan mahrum qilib faqat davlat moliyani egallashligi kerak demaydi sotsializm bilan kapitalizmni o'rtasida hiya aqvam eng to'g'ri yo'lda bo'lgan -Qur iqtisodga qur'on ishora qiladi hidoyat qiladi oilaviy masalalarda ham misolini qarang masalan taloq hukmini chiqargan shariat erkak xotinini haydab yuborishi degani bu qo'pol qilib aytganda bu ko'rinishdan yomonlikka o'xshab ko'rinadi lekin aslida bu rahmat ekanligini bugun insoniyat o'zi tushunib yetyapti shuning uchun kofirlar ham qarasangiz ajrashish qonunlari oila kodeksi degan narsalar chiqargan johiliyatda erkak kishi xotinini xohlagancha taloq qilishi mumkin edi uni chegarasi yo'q edi islom keldida qur'onda uni uch martagina taloq qilish uchtadan keyin qaytarib olish imkonsizligini aytdi uni johiliyatdagidek xohlagancha taloq qilib xohlaganingcha qaytarib olib yuraverasan demadi ham yoki umuman taloq qilishga huquqing yo'q deb boshqaruvni ayolga topshirib qo'ymadi ham eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qildi erkakka uchta taloq qilish huquqini berdi ayolga bo'lsa bitta xulu qilish huquqini yani berdi ana shu eng chiroyli to'g'ri yo'l qur'on hidoyatlagan yo'l oila kodekslari oila masalalarida ya'ni ko'p xotinlik masalalari ham johiliyatdagi kabi xohlaganingcha uylanaver demadi yoki ba'zi johillarni bugungi odamlarni fikridagidek bittadan oshiq xotin olma demadi shunday chiroyli yo'lda chiqardiki qur'onda adolat qila olsang uylan deyildi va adolat qila olishni ham chegarasi bo'lganligi uchun to'rttadan oshig'iga ruxsat bermadi chunki qilolmaydi baribir qila olsang o'shangacha qilasan qilolmasang o'shanda ham uylanma bittaga kifoyalan dedi eng to'g'ri yo'lga hidoyat qildi uylanish masalasida ham meros masalalarida ham qarang johiliyatda ayol kishiga meros yo'q edi xotinmi u ayol qizmi u ayol onami u ayol kim bo'lsa ham meros faqat erkaklar olib qo'yardi islom kelib ayollarga huquq berdi huquq berganda ham erkak bilan teng demadi chunki ayol kishiga pul erkakchalik ehtiyojli bo'lmaydi ayol kishi pulga erkak asosan ehtiyoji bor pulga erkak oilani boshqaradi shuning uchun ayolni merosini erkakni merosini yarmi qildi erkak ayoldan ko'proq meros olsada o'sha ayolga merosni nafaqa qiladi deyildi buni meros darslarida aytganmiz demak meros masalasida ham eng to'g'ri yo'lga hidoyat qildi mutloq mahrum qilib qo'ymadi ayol kishini va erkak bilan teng ham qilib qo'ymadi qulchilik masalasida ham odamzodni tijorat uchun qul qilishga ruxsat bermadi yaqin tariximizga qarang afrika davlatini amerikanlar qanday qul qildi yevropaliklar qanday qul qildi nima uchun quruq tijorat uchun islomda qulchilikka ruxsat berilgan bo'lsa insonlarni odamlarni qulligidan allohni qulligiga olib chiqishlik uchun bittayu bitta qulchilikni yo'li shu ammo qulchilikdan chiqishga esa o'nlab yo'llar berdi hatto qul odamni o'zi qulchiligidan chiqishlik huquqini berdi qulchilik masalasida ham eng to'g'ri yo'lga qur'on hidoyat qildi jinoyat masalalarida ham qarang eng to'g'ri yo'lga qur'on hidoyat qilgan hozirgi zamonda jinoyatlarga berilayotgan jazolarni qarasangiz aqlga sig'maydigan jazolar masalan bir odamga ikki yuz yillik qamoq jazosi berishyapti u odam ikki yuz yil yashaydimi yo'qmi hali noma'lum o'lib qolsa nima jazosi qolib ketadi endi bu asli olloh huzurida jazo oladi lekin bularni fikricha deyapmiz qur'onda hamma jinoyatga o'ziga yarasha jazo o'g'ri qo'li kesilishi zinokor daralash yoki tosh bilon qilinishi tuhmat qilgan darra kaltak urilishi qotillik qilgan qasos olinishi hammaga eng chiroyli o'sha o'zini jinoyatiga yarashadigan jazoni berdi din bilan oxiratni jamlashdi ham nasroniylarga o'xshab tark dunyochilikka buyurmadi yoki ba'zi dinlardagidek faqat dunyo topishga buyurmadi din bilan dunyoni jamlab berdi va dunyoda nasibangni unutma dedi dunyoparast bo'lib ketishdan ham qaytardi ijtimoiy aloqalarda ham qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qildi yahudiylardagi kabi sizlar ollohni bolasisizlar yoki sizlar allohni erkatoyisizlar sizlar nima qilsanglar ham mumkin boshqa millatlarga degan gaplarda aytilmadi qur'onda balki insonlarni millati illati bilan ajratishdan qaytarildi qaytarildixalq va qabilalarga bo'lib tashladik tanis uchun dedi millatchilik qilishinglar uchun emas akramakum indallohi alloh huzurida eng karamlilaringiz eng taqvodorlaring dedi islomda bitta millat bor uki millat abikum ibrohim otalaring ibrohim millati islom degan boshqa narsa bilan millatchilik qilishdan qaytardi eng to'g'ri yo'lga ijtimoiy aloqalarda ham quron yo'lladi insonga ibodat buyurish ham eng to'g'ri yo'lga qur'on buyurdi insonga toqatdan tashqari narsani olloh yuklamaydi deyildi yahudiylardagidek qiyinchilik yo'q o'ta yengillik yo'q eng to'g'ri bo'lgan ibodatlarga qur'on buyurdi va hokazo misollarni keltiravering bu hamr uchidan patir hayotni qanday sohasida qarang oxiratga tegishli masalalarda ham qarang ana shu qur'on eng to'g'ri bo'lgan yo'lga hidoyat qiladi shuning uchun bugun ham konstitutsiya yoki odamzod chiqargan qonunlar bilan emas qur'on qonunlari bilan yashasak eng to'g'ri yo'lga shu bizni olib chiqadi keyin olloh aytadiki va solihlarni qiladigan ya'ni solih amallarni qiladigan mo'minlarga ajri kabir borligini bashorat beradi deydi qur'on doimo shu ikki narsani birga keltiradi yaxshilik qilganga xushxabar yomonlik qilganga ogohlantirish dunyo shu ikki toifadan iborat chunki yaxshi va yomon yaxshiga xushxabar beriladi yomon ogohlantiriladi yaxshi kim desangiz yaxshi mo'min ekan ammo mo'minlik quruq men mo'minman olloh qalbimda de, yuragimda deb qo'yish bilan bo'lmas ekan mo'minlik amal qilish bilan bo'lar ekan amal qilganda ham hamma o'zicha havosiga ko'ra amal qilish bilan bo'lmas ekan solihat shariatga muvofiq qilib solih amal qilish bilan amal qilinar ekan yani ana shu uchta shart topilsi insonda iymon amal va solih amal ana yani shunday odamga ajri kabir buyuk ajr bashorati beriladi u buyuk ajrni ba'zilar jannat deb debtail qilgan ba'zilar boshqa al muhim katta ajr va'da qilingan demak amalsiz iymon yo'q iymonsiz amal yo'q iymon bilan amal bo'lgan taqdirda ham solih amal bo'lmasa unaqangi iymon amal ham yo'q ana shu uchta shart topilishi kerak iymon amal va solih amal ammo bu topilmasa inson kofir bo'ladi yoki bidatchi bo'ladi va ularga olloh aytyaptiki oxiratga iymon keltirmaydiganlarga ularga alamlik azobni tayyorlab qo'yganmiz endi keyingi oyatga o'tamiz va buni yuqoridagi oyatga nima bog'liqligini tushuntiramiz olloh aytadikiva inson yaxshilik bilan duo qilishi bilan yomonlik bilan duo qiladi va inson o'ta shoshqaloqdir deydi inson yaxshilik bilan duo qilishi turib yomonlikni duo qilib o'tiradi bu insonning shoshqaloqligidan deyilyapti buni yuqorida oyatga nima bog'liqligi bor endi desangiz yuqorida oxiratga iymon keltirmaydiganlar ogohlantirildi qur'on tafsirlarida kuzating bir narsa bor qachon olloh kofirlarni bir narsadan ogohlantirsa ular tezda qachon o'sha ogohlantirish deb o'shani qistay boshlaydi qani roziko' bo'lsanglar aytinglarchi shu va'da qachon deb birdaniga shuni talab qilib chiqadi azobingni keltir deydi ana shu narsaga olloh muqaddima qilyapti ey inson hozir shu azobun alim tahdidini eshitganingdan chiqasan qachon o'sha azobun azobin deb nimaga bunchalik shoshlonsan nimaga yaxshilikni ollohdan so'rashni o'rniga yomonlikni so'raysan ana shu tafsirga bitta misol sizga man qarang olloh oyatda ular aytishdiki ya'ni makkani mushruklari bu nazri horiz degan odam aytgan deyilgan ey ollohim agar mana shu qur'on sendan kelgan haq bo'lsa bizga ustimizdan osmondan tosh yog'dir deyishdi yoki bizga alamlik azobni keltir e'tibor bering oxirgi gapga alamlik azobni keltir degan joyiga alamlik azob degandan kofir chiqar ekan qani keltir o'shani yuqorida o'ninchi oyatda alamlik azob deyildimi alamlik azob deyildi mana ana shuning uchun endi o'n birinchi oyatda aytyaptiki hozir bir insonlar chiqadi endi yaxshilikni duo qilishni o'rniga yomonlikni duo qilib ya'ni mana shu oyatda aytilganidek qani o'sha azobing haq bo'lsa keltirchi deb chiqadi ana shuni o'rniga shu qur'on seni huzuringdan haq bo'lsa o'shanga meni hidoyat qilchi desang bo'lmaydimi yaxshilik bilan duo qilsang deyapti buni ham ko'p odamlarda ko'rasiz hozir masalan agar sen haq yo'lda bo'lsang olloh meni jazoimni bersin deb oladi agar men haq yo'lda bo'lsam olloh seni jazoingni bersa keyin ketasanku ki jahannamga a shuni o'rniga agar sen haq yo'lda bo'lsang olloh meni ham seni yo'lingga hidoyat qilsin desang bo'lmaydi bo'lmaydimi nimaga yaxshilikni so'rash turib yomonlikni so'raysan oyatda olloh mana shu narsaga tanbeh beryapti yaxshilikni so'rashib turib inson yomonlikni duo qilib o'tiradi agar kimdi kim shu ishni qilsa bilingki u hali inson ekan hali u mo'min bo'lmabdi biz doim aytyapmiz qur'onda inson doim yomonlanadi inson bo'lmang mo'min bo'ling ba'zilarda bir johilona gap bor nima emish odam bo'lish kerak emish odamiylikni yo'qotmaslik kerak ekan insoniylikni yo'qotmaylik deydi inson hech narsa emas inson qur'onda doim yomonlanadi siz mo'min bo'ling inson bo'lmang mo'min yaxshilikni duo qiladi yomonlikni so'ramaydi agar sen haq bo'lsang menga alloh jazoinni bersin demaydi oyatni ikkinchi tafsiri bor bu abbos va boshqasolihlardan kelgan inson yaxshilik bilan duo qilishi turib yomonlikni duo qilib o'tiradi inson shoshqaloqda degani bu ko'pincha insonlar bir biriga oilada qiladigan duolari deb tafsir qilganlar masalan ba'zan erkak kishi xotinini bolalarini ko'pincha ayollar bolalarini hey o'yl og'zingdan qoning kelsin deb qarg'ashliklari olloh jazoingni bersin deb qarg'ashligi bir do'sti birodarlar o'rtasida h bunaqa narsa uchratilinadi xususan turk millatida mana shunaqa narsa haddan oshib ketish bor olloh qahr etsin olloh baloyingni bersin degan gaplar bu mustajo bo'lib qolsa nima bo'ladi hammaga shunday deb qarg'averadi odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar o'zinglarga ham molinglarga ham qarg'ish tilamanglar mustijob vaqtiga ki muvofiq kelib qolsanglar musijob qiladi degan demak inson bolasinimi xotininimi olloh qahr etsin olloh baloyingni bersin jahannamni tubiga ketgur o'lgur halok bo'lgur deb duo qilavermasligi kerak garchi buni siz qalbingizdan chiqarib duo qilmayotgan bo'lsangizda lekin o'sha mustijob vaqtga to'g'ri kelib qolsangiz musijob bo'lib qoladi o'z ichidamaysi keyin shuning uchun tilga erk berilmaslik kerak shuni chiroyli qilib qarg'ashni o'rganish kerak ha olloh yaxshiligingni ko'paytirgur olloh iymoningni salomat qilgur masan olloh jannat bilan mukofotlagur deb yaxshilikcha shu qarg'asa ham bo'ladiku nimaga yomonlik bilan qarg'aydi nima o'zgaradi buni ikkalasida agar yaxshilik bilan qarg'asa yaqin tariximizda aytishadiku masalan makkaga imom bo'lgan qorilarni birida onasi uni shunaqa qarg'amoqchi bo'lganda ha makkaga imom bo'lgur deb qarg'arkn iz shunday qilinglar demoqchi emasmiz makaga imon bo'lishlik bir fazilat emas aksincha saroy mulla bo'lyapti g makkaga imomlar lekin aytmoqchimanki shunga o'xshagan masalan yaxshilik bilan qarg'asa ham bo'lar bo'larekanku mana nimaga yomonlik bilan qarg'aydi olloh mana shunga tanbeh beryapti ikkinchi tafsir demak bu inson shunaqa ekan shoshqaloqlikdan yaxshilik bilan duo qilish o'rniga yomonlikni duo qilib o'tirar ekan lekin alhamdulillah olloh rahmli zot o'sha duolarni ko'pini mustijob qilmaydi biladi robbimiz bu shu til uchida aytyapti uni ammo o'sha mustijob vaqtga tushib qolmaslik uchun baribir shuni qilmaslik kerak olloh mustijob qilmasligiga dalil o'zi aksarid bunaqa duolarni oyatda olloh o'zi aytgan agar odamlarni yaxshilik tezatgandek yomonlikni olloh odamlarga beraverganda ajali yetib ketgan bo'lardi degan buni ma'nosida ana shu yuqorida aytilgandek hamma qarg'ishini olloh odamlarga beraversa odamzod qolmay ketadi yer yuzida chunki hamma bolasiga ha o'l deb qarg'agan hamma bola o'lib ketishi kerak edi alhamdulillah robbimiz bunaqa qilib hamma qarg'ishni ham musijob qilermaydi hatto payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni ham qarg'ishlarini o'zlari rasululloh aytganlar robbim mustijob qilmasligini so'radim deganlar imom musinda kelgan hadisda rasululloh aytganlar ollohim men bir basharman bashar g'azab qilgandek g'azab qilaman men sendan ahd oldim sen xilof qilmaysan qaysiki mo'minga men aziyat bersam yoki uni so'ksam yoki uni jaldalasam sen unga buni kaforat va o'zingga yaqinlik qilgin qiyomat kunida deganlar demak payg'ambarimiz ham g'azab qilib odamiylikdan bir odamga qarg'ish e, tilab yuborsalar rasululloh allohdan so'rab qo'ygan ekanlarki uni musijb qilmasin aksincha allohga yaqinlashishiga sabab qilsin shunga bir misol keladi bir rivoyatda oysha onamiz bir savdo onamiz deyiladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishilarga bir qul bergan ekanlar buni ushlab turdi asir ya'ni haligi bog'langan edi oh oh deb bog'liq qo'l oyog'i bog'langanda qattiq bog'langandan shikoyat qilavergan shunda savdo onamiz yoki oysha onamiz unga rahmlari kelib ozroq yumshatib qo'yay deganlar shu bechora qiynalib ketdi bog'langanda deb u aldayotgan bo'lgan ohvoh qilib keyin yumshatganlarida u yumshatishdan foydalanib sekin yechib qochib ketgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kelib qani u asir desalar qo'lni yumshatuvdik qochib ketibdi deyishgan shunda de, rasululloh salllohu alayhi vslm savda yoki oysha onamiz deyiladi shu ayollarini qarg'ab ya'ni til uchida ha olloh qo'lingni kesgur deganlar qochib qochiribasirni keyin shunday deb chiqib ketsalar bir paytdan keyin qaytib kelsalar ular qo'llariga qarab o'tirishibdi nima qilyapsizlar desalar aytishdiki qo'lingni olloh kesgur dediz qachon qo'limiz uzilib tushar ekan deb qarab o'tiribmz deganlar rasululloh rasululohsllohu alayhi vasalam shunday yuqorida gapda aytganlar ha men de basharman ya'ni jahlim chiqadi g'azab qilaman men agar kimgaki shunaqa duo qilsam ollohdan ahd olganman olloh uni onu yaxshilikka uni mustijob qilsin deb deganlar shundan chiqadiki payg'ambarimiz man, man. mana shu sunnatlarini o'rganib inson o'zi ham robbisiga shunaqa duo qilib qo'yishi kerak ekan ey robbim men ham odamman mana robbing robbim seni so'zingni eshitdim inson ekanmiz yaxshilikni so'rash o'rniga ba'zan jahlimiz chiqib yomonlikni so'rab o'tirar ekanmiz agar qayerdaki shunaqa sendan yomonlikni so'rab ha o'l og'zingdan qoning kelsin yer yutkur deb birovni qarg'ab qolsak sen uni unga yaxshilik qilgin unga o'zingni yaqinlashishingga o'zingga yaqinlashishga sabab qilgin deb uni shunday yaxshilikka bo'lishini ollohdan so'rab qo'yish kerak endi bu ikkinchi tafsir bo'lsa uchinchi tafsir bor oyatda inson yaxshilik deb o'ylab yomonlikni duo qiladi bu ham juda muhim narsa olloh oyatda aytgan sizlar bir narsani yomon ko'rasizlar u sizlarga yaxshilik deydi bir narsani yaxshi ko'rasizlar holbuki u sizlarga yomonlik deydi shuning uchun ham sizni yaxshi ko'rishingiz yomon ko'rishingizga qarab yaxshi yomonlik o'lchanmaydi olloh aziu vajallani bilganiga qarab yaxshilik yomonlik o'lchanadi o'zigiz yaxshi ko'rgan narsani yaxshi deb so'ravermang o'zingizga ham bola chaq'angizga ham ey robbim o'zing yaxshi ko'rgan narsani ber menga ham bola chaqanga ham deb so'rang mana shunga sizga bir misol payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar bir ayol bolasini emizib o'tirgan paytda oldidan dabdaba bilan bir odam o'tib qoladi haligi ayol havasi kelib ey olloh meni ham bolamni ok shunga o'xshat qilginda deb duo qiladi shunda haligi bolaga chaqaloqqa til kirib shunday burilib qaraydida ey olloh meni unga o'xshatma deydi ayol ajablanib qoladi chaqalog'im gapirdi deb keyin bir chuvrini olib o'tishadi yani shu ayol oldidan bolasini emizib o'tirgan paytida chuvrini kaltaklashyapti urishyapti zino qilding o'g'irlik qilding deyishyapti u bechora deb kpti haligini xorlanayotganini ko'rib ayol ey olloh meni bolamni shunday xor qilmada deb duo qiladi yomonlik <laughs> deb o'ylayaptida endi buni shunda bola yana unga burilib qaraydida ey olloh meni mana shunday qil deydi ayol ajablanib bolasiga qarab aytadiki sen qanaqa odamsan men senga yaxshilikni duo qilsam ey olloh meni mana shunday qilgin bolamni deb unday qilma deysan yomonlikni sendan daf qilay deb mana shunday qilma desam shunday qil deysan deganda bola aytadiki ana birinchi siz havasgiz kelib mana shunday qilgin deganingiz u bir jabbor edi deydi tog'ut ya'ni katta bir hokim podshoh zo'ravon ko'rinishidan olloh unga berib qo'ygandek ko'ringani bilan allohni g'azabi tushgan odam ammo mana bu bechora chu'ri bo'lsa zino qilding o'g'irlik qilding deyapti lekin pokiza ayol tuhmatga qolgan mo'mina ayol shuning uchun shuni mo'minaligi pokizaligidak dey qilgin dedim degan mana shu qissa dalilki mana oyatda aytil uchinchi tafsirga shu tushadi qancha qancha odamlar bor ekan shunaqa ekan yaxshilikni so'rayapman deb o'ylab yomonlikni so'rab o'tirar ekan o'ziga ham bola chaqasiga ham buni hayotda ko'ryapmiz tasdig'ini masalan bugun aktyor aktrisa xonandalarga qarab havasim keldi deydiku ha bolam sizday bo'lsin dedim deydi ismini qo'yadi o'shani keyin ana shu odamlar o'zicha hozir yaxshilik ne o'ylab yomonlikni duo qilyapti bolasiga bolam sizday bo'lsin degan paytda bu nimadan desangiz insonni shoshqaloqligidan ya'ni dunyo hayotini oxirat hayotidan ustun qo'yishidan buni muqobilda bir mo'min mo'minalarni qiynalib yurganligini ko'rib qoladida o'sha odamdan e seni kuningga tushmasin bolam deydi bu ham shoshqaloqligidan asli uni oxiratdagi ne'matlarini ko'rganda ediki unda bilardi kim havas qilinishi kim orzu qilinishini demak buni uchinchi tafsirga ko'ra ma'nosi dunyo hayotini shoshqaloqligini deb unda yaxshilik ko'ringan narsani o'zinglarga tilab olmanglar u yomonlik bo'ladi oyatda yana bir tafsir to'rtinchi tafsir bor unga ko'ra ma'no inson yaxshilikni duo qilib yomonlikni duo qilib oladi deganda yaxshilikni vaqtidan avval so'rash bilan uni yomonlik qilib oladi yaxshiab e'tibor bering bu gapga bir narsa yaxshilik lekin agar u vaqtidan avval kelsa ehtimol yomonlik bo'lishi mumkin buni bir doriga o'xshatish mumkin dori asli shifo lekin nima uchun doktorlar shuni vaqtini belgilab beradi masalan har olti soatda bir ichasan kechqurun ichasan kunduzi ichasan ovqatdan avval ichasan ovqatdan keyin ichasan demak bir narsa o'zi yaxshilik bo'lgan taqdirda ham uni vaqtida kelishi yaxshilik bo'lar ekan agar shuni vaqtidan avval talab qilib olsangiz u manası, khilip, yomonli mi, yomonlik bo'lar ekan shu to'rtinchi tafsirga ko'ra oyatning ma'nosi inson shoshqaloqlik qilib yaxshilikni vaqtidan avval so'raydida yomonlik qilib oladi buni bitta misoli sizga tamkin yaxshilikmi yomonlikmi tamkin kelishi insonga yaxshilik lekin agar inson shu tamkinni vaqtidan avval olib qo'ysa misol uchun qiyinchiliklar ko'rmay pishmasdan tarbiyalanmasdan tamkinga yetib qo'ysa bu yaxshilik deb o'ylagan tamkini uni buzadi xuddiki qordagi dori vaqtidan avval ichib qo'ysa oshqozon buzgandek shuning uchun ham qarang olloh sahobalarga g'animat berishi ollohni bir qiynab qo'yadimi sahobalar qiynalib yotgan paytda bir kofirlardan g'animat berib sahobalarni boyitib qo'ysa yo'q olloh hech audan qiynalib qolmaydi lekin oyatni qarang olloh aytadiki olloh sizlarga ey sahobalar ko'p ko'p g'animatlar olishinlarni va'da qildida mana bu g'animatni bi sizlarga naqd hozircha tezlatib berdi deydi o'sha g'aybrdan tushadigan g'animatlarga ishora qilingan bu yerda nima uchun o'sha ko'p ko'p g'animatlarni olloh va'da qilyaptida undan bir uchini beryapti hozir hammasini bermayapti modom keyin ekan nimaga hammasini hozir bermayapti mana shu hozir aytilayotgan narsa bir narsa o'zi yaxshilik bo'lsada lekin vaqtidan avval berilsa u yomonlikka aylanadi insonni buzadi yani u ana shuning uchun ham imom shofiy aytganlar layu makant inson sinalmaguncha qiyinchiliklardan o'tib pishmaguncha tamkin berilmaydi unga chunki agar qiyinchiliklardan o'tmay tamkin berilsa insonni buzadi bu inson uni suiste'mol qiladi ana shuning uchun agar bir narsani allohdan so'rasangiz vaqtida ber deb so'rang payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hobab roziyallohu anhu makkada mo'minlarni qiynalayotganidan shikoyat qilib kelgan paytlari nima uchun g'azab qilganlar k tastaiun sizlar shoshyapsizlar deganlar hobib roziyallohu anhu hech yomon narsani so'ramagan mo'minlarni ko'ksiga shabada tegsin degan nimasi yomon mo'minlar qiyinchilik ko'rib keyin shabada teyishi kerak ekan aks holda bu yaxshilik yomonlikka aylanadi ana shu uchun rasululloh salllohu alayhi g'azab qilganlar sizlar shoshyapsizlar deganlar ana bu oyatda ki a shu ma'no nazarda tutilyapti inson shoshadida yaxshilikni so'rab qani kelmayapti nimaga keymayapti deb uni yomonlikka aylantirib oladi yechim nima shoshmasdan allohni irodasiga havola qilish yaxshilik deb o'ylagan narsam yaxshilik bo'lsa ber birinchidan ikkinchidan keyin o'sha vaqtida ber avval yoki keyin emas ana shunda bu bizga yaxshilik bo'ladi deb so'rashlikka ishora qilyapti oyat keyin olloh insonni bu har qanday holatdagi bunaqa yaxshilikni yomonlikka aylantirib olishi yoki yaxshilik turganda yomonlikni so'rashi -e, hammasiga buni sababini tushuntiradi inson ajul deydi ajul ajildan olingan mubolag'a siyg'asi ajil shoshqaloq degani bo'lsa ajul degani o'ta shoshqaloq degani ana yani shu sifati insonni yuqoridagi narsaga undar ekan yki yaxshilikni yomonlikka aylantirib olishga arab tilida molni bolasi buzovni ijil deb nomlanadi arab tilini bilgan hamma biladi bu narsani buzovchani ijil deyiladi lekin hech o'ylab ko'rganmisiz nima uchun buzovchani ijil deyiladi ana shu shoshqaloq degan so'zdan olingan sababi arablar ko'pincha tuya boqqan tuya bilamiz o'n ikki oy ba'zan o'n besh oyda tug'adi keyin arablar mol boqib ko'rishgan qarashsa mol to'qqiz oyda tug'ib qo'ygan tug'ilgan buzovcha to'yga o'xshab o'n ikki o'n besh oy yotmagan to'qqiz oydayoq tezda tushib olgan ana shundan arablar tezda tushib olgan molni bolasiga ey bu shoshqaloq bola ekan bu deb ejil nomini berishgan shoshib tushgan bola deb olloh aytyaptiki inson shunaqa aslida deyapti shoshadi buni ma'nosida suyan sariy va boshqa ulamolardan bir rivoyat keladi hadis oyat bo'lmasada bir rivoyat bu olloh azialla odam alayhissalomni yaratgan paytda u kishini yarimlari yaralgandan qornlari bellarigacha bo'lgan joylari hali qolgan yarimlari yaralmay turib yaral ovqat istagan ekanlar yana bir rivoyatda aytiladi turishga harakat qilgan ekanlar shu darajada shoshib ketaverganlar turishga hali qolgan yarimlari yaralmay turib ham olloh mana shuni aytyapti insonda o'zi borda bu shoshqaloqlik deyapti asli yaratilishida şey de nasldan bor buni keyin ko'p insonlarga shu o'tgan uni ketkazish yo'li nima ekan mo'min bo'lish ana shunda insondagi bu yomonlik shoshqoqoqlikdagi yomonlik daf bo'ladi bunga o'xshash insonni shoshqaloqligiga dalolat qiladigan oyatlarni ko'p o'tdik jumladan ambiyo surasining o'ttiz yettinchi oyatida ham o'tdik endi keyingi oyat o'n ikkinchi oyatda olloh tunu kun ne'matini undan olinadigan foydalarni keltiradi bu oyatni